Markamat oturmamızı. Boysun Tuman Su'da işini yaptı mı? Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. İşler, kaka işler. Tanafıstan son, süt hayatı, süt masum devam ettiradı. Kursanım, Zakırcan Nalkur Uç. Süt hayatı, Cinayet Prasal Kodeksin 249. modda talap bu uçu. Sizge Muzakır Uç'un söz veriyordu, Mahkamat, sudan uçu geldi, madde o iz bol. Lan uçuga geldi, ben Liman Aytatık'ın yaptım fakat şu komünün çorak görüşlerini söylemem. Bizi şunca şarmanlardan el halk dikçiga şunca gablanadıkta bölmeden videolarını çorup çorlanmış şu komünün çorak görüşlerini söylemem. Ben baştan aşağı söylemem onu. Rahmat. Merhamet. Sağ cevaplar şunu vakiller ya, advokatlar. Müzakir yapıyorsunuz. Merhamet. Merhamet. Hurmatli sud hay'ati. Mana bugun Otabek Sattorovni ayblash haqidagi jinoyat ishini ochiq, oshkora va shaffof tarzda sud majlisida ko'rib chiqib, ish bo'yicha qonuniy to'xtamga kelish arafasida turibsizlar. Men ushbu ish bo'yicha Otabek Sattorovdan jabr ko'rgan Toshbulatov va Turdiyevlarni qonuniy manfaatlarini birinchi bosqich sudida himoya qilmoqdaman. Dastlabki tergov hujjatlariga va ayblov xulosasiga ko'ra, Otabek Sattorov 2020-yil İyun ayında Termiz şehri İstiklal Köçesi'nde köp kalatlı üyler kuruluşları amalga aşırılırken Termiz Eko Ekspres MCJ rahbarı Dolkuş Abdoş Kulatlı hem de Termiz şehir hakimi İsrail Kuday Bediyevlerle uçuraşıp şehir hududu da ve kuruluş sahasındaki salbi halatlarını video tasvirge alıp salbi malumatlarını kilgüsü de internetin içtimai tarmaklarına joylaştırıp başkar kılışı bunun neticesi ise onlar cevapkarlıkla tartılışı ve işten boşaltılışını aytıp korkutup jabrlanuvchining juda ko'p miqdordagi mulkini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yib, kelgusida video tasvirlarni internetning ijtimoiy tarmoqlariga tarqatmaslik evaziga onasi Islom va Hidoyatning nomiga rasmiylashtirilgan Termiz shahar Salomatlik ko'chasi 1-uy va singlisi Sattoriy Sitora nomiga rasmiylashtirilgan Salomatlik ko'chasi 1A uylarning buzilishi natijasida to'lab berilgan 234.835.000 so'm pullar evaziga shahar hududidan yangi qurilayotgan ko'p qavatli uylardan 2ta ya'ni narxi 352 million so'm bo'lgan 2 xonali va narxi 431 million so'mlik 3 xonali xonadonni rasmiylashtirib berishni talab qilib, Termiz Eko Ekspress loyiha MCJ tomonidan Istiqlol ko'chasida qurilgan 6-uyning 2-chi qavatidan 2 xonali 42-chi uyni va 3 xonali 44-chi uylarni o'zining nomiga rasmiylashtirishga erishib, ushbu 2 xonali uy uchun Sattoriy tomonidan 36 million 817.000 so'm uch xonali uy uchun esa 198 million 18 ming so'm MCJ'ga to'lov qilinib, oldi sotdi shartnomasida esa 42-uy 200 million so'm, 44-uy esa 280 million so'mga to'lov qilindi deb ko'rsatib, Otabek Sattorov to'lov qilgan summa 234 million 835 ming so'mni MCJ hisob raqamidan olgan ikkita xonadon uchun tovlamachilik yo'li bilan to'lov qildirib, shartnomada ko'rsatilmagan uyning haqiqiy bahosidagi farq 304 million so'm pullarni esa shahar hokimi Xudoyberdiyevga to'lashga majbur qilgan. Shuningdek, Otabek Sattorov 2020-yil dekabr oyi boshlarida hudud gaz ta'minot AJ Surxondaryo viloyat filial direktor o'rinbosari bo'lib ishlovchi Turdiyev O'tkir Sodiqjonovichni hudud gaz ta'minot AJ Surxondaryo viloyat filialining shahar va tuman bo'limlaridagi aholiga gaz balonlarining tarqatilishi va boshqa salbiy holatlari yuzasidan tayyorlangan video roliklarni internet ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib oshkor qilishi, buning natijasida esa javobgarlikka tortilishi va ishdan bo'shatilishini aytib qo'rqitib, jabrlanuvchini o'z mulkini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yib, video tasvirlarni internetning ijtimoiy tarmoqlarga tarqatmaslik evaziga undan 10 ming dollar AQSh dollari ko'p miqdordagi pullarni berishini talab qilgan va tovlamachilik yo'li bilan talab etilgan mablag'ni O'tkir Turdiyev bera olmaganligi sababli Otabek Sattorov tomonidan hurmatli bloger hamda jamoatchilik vakillari to'g'ridan to'g'ri efir bo'ladigan bo'lsa sud prosesida rasman ogohlantirganmiz.
zapsdi. To'g'ridan to'g'ri efir taqlangan ma'muriy jinoyat javobgarlik keltirib chiqarilishi mumkin. Sud hay'ati 2021 yil 11-martdagi ajrimida taraflarga ma'lum qilgan. Tushunarlimi taraflarga? Marhamat, ma'lumotlar davom etdi. 2020 yilning 11-dekabr kunidan boshlab doimiy ravishda o'zi administrator bo'lgan internetning ijtimoiy tarmoqlari Telegram va Facebook Messenger'dagi xalq fikri kanali orqali hudud gaz ta'minot AJ Surxondaryo viloyat filialining shahar va tuman bo'limlaridagi aholiga gaz ballonlarining tarqatilishi va boshqa salbiy holatlar yuzasidan tayyorlangan videoroliklarni tarqatib kelgan. Otabek Sattoriy ushbu harakatlar bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-chi va 3-chi qismlarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etishda ayblangan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi dispozitsiyasi quyidagicha bayon qilingan. Tovlamachilik, ya'ni jabrlanuvchi yoki uning yaqin kishilariga zo'rlik ishlatish, mulkka shikast yetkazish yoki uni nobud qilish, yoxud jabrlanuvchi uchun sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish bilan qo'rqitib, o'zgadan mulkni yoki mulkiy huquqni topshirishni, mulkiy manfaatlar berishni yoxud mulkiy yo'sindagi harakatlar sodir etishni talab qilish yoxud jabrlanuvchini o'z mulki yoki mulkka bo'lgan huquqini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish. Tovlamachilik mulkka qarshi g'arazli jinoyatlardan biri hisoblanadi. Tovlamachilikning ijtimoiy xavflilik xususiyati uning nafaqat mulkchilikka, balki mulkchilik manfaatlarining mustaqil shakli sifatida namoyon bo'luvchi boshqa mulkiy munosabatlarga ham tajovuz qilishdan iboratdir. Tovlamachilik ko'p obyektli jinoyat hisoblanadi. Chunki uning sodir etilishidan nafaqat mulkchilik huquqiga, boshqa shaxslarning ashoviy huquqlariga, balki hayotiga, sog'lig'iga, shani, qadr-qimmati va boshqalarga zarar yetkazish xavfi ham mavjud. Bizni holatda ham Otabek Sattoriy jabrlanuvchilarning sog'lig'iga tajovuz qilmagandir. Lekin uning harakatlari natijasida jabrlanuvchilarning mulki qo'ldan ketgan, ularning shani, qadr-qimmati va ishchanlik obro'siga putur yetgan. Bu jinoyat bo'yicha mulkiy yo'sindagi harakatlar deganda haq to'lanadigan har qanday ishlarni bajarish yoki xizmatlar ko'rsatish tushuniladi. Dastlabki tergovda va sud tergovida ko'rsatma bergan jabrlanuvchi Shopulatov Otabek Sattoriy shahar hokimiga ta'zim o'tkazib, u qurgan ikkita uyni juda arzon narxda Sattoriyga rasmiylashtirib berishga majbur bo'lganligi oqibatida o'ziga 549 million so'mga yaqin zarar yetganligini, uyni rasmiylashtirib bergandan keyin ham Sattoriy tinchimasdan undan qabul qilib olingan uydagi yuzaga kelgan boshqa kamchiliklarni ham to'g'rilab berishni talab qilib, agarda to'g'rilab bermasa, ijtimoiy tarmoqqa chiqarish bilan qo'rqitib kelganligini bayon qildi. Mulkiy manfaatlar deganda jabrlanuvchining o'z xizmat vakolatlariga ko'ra u yoki bu shaxsga uning muhtojligiga qarab yoxud belgilangan qoidalar yoki normativ hujjatlarga binoan taqdim etish huquqiga ega bo'lgan manfaatlar tushunilishi lozim. Bu yerda Otabek Sattoriy tomonidan o'z onasi va singlisi nomiga navbatdan tashqari va hech bir asoslarsiz ikkita uyni uy joyini ajratib berish uchun shahar hokimi Xudoyberdiyevni doimiy ravishda ijtimoiy tarmoqqa chiqarish bilan qo'rqitib kelganligi va natijada hokim quruvchi Shopulatovga Sattoriyga shu uylarni rasmiylashtirib berishni iltimos qilganligini ko'rishimiz mumkin. Obyektiv tomondan tovlamachilik aybdorning mulkdordan bila turib g'ayriqonuniy ravishda o'ziga yoki u ko'rsatgan shaxslarga muayyan mulkni, mulkka bo'lgan huquqni topshirishni, mulkiy manfaatlar berishni talab qilishida ifodalanadi. Bu talablar ma'lumotlarni oshkor qilish bilan qo'rqitish orqali sodir etiladi. Bizni holatda ham Otabek Sattoriy shahardagi ba'zi kamchiliklarni video qilib, ularni ijtimoiy tarmoqqa tarqatish bilan qo'rqitib, shahar hokimi va quruvchi Shopulatovni mulkni berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'ygan. Tovlamachilik talablari og'zaki, telefon, faks, xat orqali va boshqa shaklda bo'lishi mumkin. Sudda so'ralgan Xudoyberdiyev o'ziga Otabek Sattoriy tomonidan telefon orqali yuborilgan tahdidli ovozli xabarlarni qo'yib eshitirdi. Bu xabarlardan ham Otabek Sattoriyning hokimga nisbatan shahardagi negativ holatlarni chiqarmayotganligini, kelishuvga amal qilayotganligini, lekin ishlar tezroq hal bo'lmasa, bu materiallarni internetga chiqarib yuborishni aytganini ko'rishimiz mumkin. Tovlamachilikdagi qo'rqitish belgilaridan biri bu ular sir saqlashi lozim deb bilgan ma'lumotlarni oshkor qilish niyati bilan qo'rqitishdir. Sudda so'ralgan hokim o'zining hech qanday siri yo'qligini, lekin Otabek Sattoriy tomonidan olingan videoroliklar shahar nufuziga, o'zining obro'siga salbiy ta'sir qiluvchi ma'lumotlar ekanligini, ularni oshkor qilish o'zining ishchanlik obro'siga, shani va qadr-qimmatiga ta'sir qilishi mumkinligini aytib o'tdi. Buning natijasida u obro'sizlanishi va ortiqcha gap-so'zlar ko'payib ketishi mumkinligidan xavotirlangani uchun ham uning shartiga ko'nib, quruvchiga Otabek Sattoriyga ikkita uyni rasmiylashtirib berishni, qolgan pullarni Otabek Sattoriy qoplab berishini aytganligini ko'rsatib o'tdi.
Jinoyat kodeksiga berilgan shartlarda ko'rsatilishicha shaxs sir saqlanishni xohlayotgan ma'lumotlar deganda o'zining shaxsiy hayoti, ish faoliyati, yaqin kishilari, qarindosh urug'lari haqidagi va shu kabi har qanday axborotlar tushunilishi lozimligini ko'rsatib o'tilgan. Bunda sharmanda qiluvchi ma'lumotlar deb ularning rost yoki yolg'onligidan qat'iy nazar jabrlanuvchi tomonidan uning sha'ni va qadr-qimmatini tahqirlovchi sifatida qabul qilinadigan ma'lumotlar tushuniladi. Ma'lumotlarning sharmanda qiluvchi sifatida baholanishi faqatgina ularning shunday ma'lumot sifatida qabul qilinishiga bog'liq. Shaxsning ma'lumotlarini sir saqlanishini xohlagan yoki xohlamaganligini har bir alohida holda sud tomonidan hal etiladi. Sud buni shantaj, jabrlanuvchi irodasiga ta'sir qilgan yoki qilmaganligiga qarab aniqlaydi. Agar jabrlanuvchi ma'lumotlarni oshkor qilinishdan qo'rqib, tovlamachining talabini bajargan bo'lsa, demak jabrlanuvchi ushbu ma'lumotlarni sir saqlanishini yoki oshkor qilinishini xohlamagan bo'ladi. Men manfaatini himoya qilayotgan jabrlanuvchilar ham bu ma'lumotlar oshkor bo'lishini xohlamagan. Shuning uchun uning talabi bilan uylarni uning nomiga rasmiylashtirib bergan. Tovlamachilik o'zganing mulkini yoki mulkka bo'lgan huquqini topshirish, mulkiy manfaatlar berish yoxud mulkiy yo'sindagi harakatlarni sodir etishni talab qilgan paytdan e'tiboran tugallangan hisoblanadi. Bunda ushbu talablarning bajarilganligi ahamiyat kasb etmaydi. Otabek Sattoriyning quruvchi va hokimga qilgan shantaj ish berib, u ikkita xonadonni o'z nomiga rasmiylashtirishga erishgan. Gaz idorasi rahbariga esa o'zining talabini shu idorada ishlovchi xodimlar orqali va bevosita uning o'ziga aytgani sudda maqbul dalillar bilan to'liq isbotini topdi. Subyektiv tomonidan tovlamachilik to'g'ri qasd bilan sodir etiladi. Bunda aybdor jabrlanuvchidan mol-mulkni yoki mulkka bo'lgan huquqni o'ziga yoki boshqa shaxsga berishni qo'rqitish bilan talab qilishi asoslanmaganligi va noqonuniyligini biladi. Aybdor qarazli motivlarga amal qiladi va ashyoni noqonuniy ravishda qo'lga kiritishni maqsadini ko'zlaydi. Sud majlisida Otabek Sattoriy o'zini qo'y og'zidan cho'p olmagan, xalq dardini, uning kamchiliklarini oshkor qilib, ularga yordam berish uchun harakat qilganligini tinimsiz takrorlayotgan bo'lsa-da, lekin u o'zining g'araz va qasd niyatlarini shaxsiy boylik orttirish, o'ziga moddiy qimmatliklar olishni ko'zlab harakat qilganligini rad etib bo'lmas dalillar bilan to'liq isbotlandi. Otabek Sattoriylar bilan qo'shni bo'lgan xonadonlar ham buzilgan. Lekin ularning birortasiga Sattoriylarga berilganchalik katta miqdordagi pullar berilmagan. Ularning birortasiga o'z uylarining buzilgan joyidan uylardan yangi uy berilmagan. Qani Sattoriy xalq uchun harakat qilgan bo'lsa, o'sha qo'shnilarning birortasiga uy olib berish uchun nima harakat qildi? U o'zining gaz ballonlar tarqatilishi bilan bog'liq roliklarni xalq uchun chiqardim deb dod soladi. Lekin birorta xalq vakili unga shu masalada yordam berishni so'rab murojaat qilganligini ko'rsatib bera olmadi. U bu holatlardan shaxsiy manfaat va boylik orttirishni maqsad qilib olgan. Gaz ballonlaridagi 200-300 gram gaz kam chiqishi natijasida kimga qancha zarar yetkazilgan yoki 22400 so'mlik ballonni 23000 so'mdan xalqqa tarqatilishi natijasida qaysi xalq vakiliga qancha miqdorda zarar yetkazilgan? Hech kimga hech qanday zarar yetkazilmagan. Gaz xodimlari qaytim yo'qlik uchun 600 so'mga gaz ballonini o'rnatish uchun salniklar berganligini, ba'zilariga 500 so'mlik tangalar qaytimlar qaytarganligini ko'rsatib o'tishdi. Ammo Otabek Sattoriy bu holatlardan katta o'g'irlik yoki katta o'zlashtirish jinoyatini fosh qilgandek bema'ni videoroliklar tarqatib, shu orqali o'zini internet tarmog'i orqali mashhur qilib, bu yo'l bilan ham oson pul ishlab topishni maqsad qilgan. Chunki YouTube tarmoqlarida qancha obunachi ko'p bo'lsa, shu administrator hisobiga ma'lum miqdorda pullar kelib tushishi ham hech kimga sir emas. Sattoriy prezidentimiz tomonidan blogerlarga bildirilgan ishonchni suiiste'mol qilib, blogerlikni o'zining daromad manbayiga aylantirib olgan. Shu yo'l bilan oson pul ishlashni, shu yo'l bilan mansabdor shaxslarni shantaj qilib, ulardan pul undirishni niyat qilganligi sud majlisida to'liq isbotini topdi deb hisoblayman. Otabek Sattoriyning harakatlarida birorta aybni yengillashtiruvchi holatlar mavjud emas. U tergovda va sud jarayonida o'zining nohaq ayblanayotganligini, uni viloyat va shahar hokimi uyushtirib qamatganligini aytib kelmoqda. Lekin sud hujjatlaridan ko'rinib turibdiki, Otabek Sattoriy o'zining nafsiga qul bo'lib, keyingi jabrlanuvchidan talab qilgan telefon apparatini olayotgan vaqtda daliliy ashyolar bilan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qo'lga olingan. Uni qo'lga olishda hokimlarning hech qanday aloqasi yo'q. U o'zining nafsiga yer bergani va noqonuniy boylik orttirish maqsadida qilgan jinoiy harakatlar oqibatida ushlandi va endi qonun oldida javob berishi kerak. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 9-moddasida ayb uchun javobgarlik prinsipi bo'lib, unga ko'ra
Şahs kanunda belgilenen tartibda aybi isbotlangan ijtimoiy xavf qilmishlar uchun albatta javob berish kerak. Shu kodeksning 10-moddasida esa javobgarlikning muqarrarligi prinsipi ko'rsatilgan. Unga ko'ra qilmishda jinoyat tarkibining mavjudligi aniqlangan har bir shaxs javobgarlikka tortilishi shart. Otabek Sattorovning qilmishida tovlamachilik va tuhmat qilish jinoyatlari borligi va shu jinoyatlarni qasddan sodir etganligi jinoyat ishida to'plangan barcha maqbul dalillar bilan isbotlangan va sud tergovi davrida ular mukammal tekshirilib, ishonchga sazovor ekanligi va maqbul dalil ekanligi isbotlandi. Yuqorida bayon qilinganlarga asosan sud hay'atidan Sattorov Otabek Abdumannonzodani O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi avandi, 165-moddasi 2-qismi, 139-moddasi 3-qismi, 140-moddalar bilan aybli deb topib, unga nisbatan shu moddalar sanksiyasida nazarda tutilgan eng og'ir ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinlashni, undan jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlarni undirishni hukmda ko'rsatib o'tishingizni iltimos qilaman. Shuningdek, men sud hay'atidan sudlanuvchi Otabek Sattorovning himoyasini amalga oshirayotgan advokatlar Umid Davlatov va Xursanay Ko'chayevlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi advokatura to'g'risidagi qonuni talablarini, advokatlarning kasb etikasi va odob-axloq qoidalari juda qo'pol ravishda buzilib, jabrlanuvchilar va ularning advokatlarini turli so'zlar bilan haqorat qilganliklari, ijtimoiy tarmoqlarda hali yakun topmagan jinoyat ishi bo'yicha o'z taxminlarini bayon qilib, xalq fikrini chalg'itishga urinishganliklari va boshqa salbiy holatlarga tegishli huquqiy baho berib, tegishli organlarga xususiy ajrim yuborish orqali munosabat bildirishingiz so'rab qolaman. Rahmat. Marhamat. Sud hay'ati sizga muzokara uchun so'z beradi. Hurmatli sud hay'ati, hurmatli prezident ishtirokchilari, mana bugun juda bir muhim endi hozirgi jamiyatimizga juda aloqador bo'lgan bir ishni ko'rib turibmiz. Endi asosan bu yerda birinchi navbatda men o'zimning fikrimni bildirmoqchimanki, hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan biz O'zbekistonda huquqiy demokratik davlat qurish yo'lidan ketyapmiz va 5ta belgilab berilgan iqtisodiy ustuvor yo'nalishlardan biri ham bu huquqiy demokratik davlat qurish. Bu yerda asosiy narsa xalqni, jamiyatni, ularning fuqarolarini huquqiy ongini o'stirish, huquqiy madaniyatni shakllantirish muhim rol o'ynaydi. Bu narsalarda prezidentimizni blogerlarga qilgan murojaatlarida asosiy maqsadim xalqni huquqiy ongini oshirish, xalqni huquqiy madaniyatini shakllantirish va shu orqali o'zlarini haq-huquqlarini talab qilish masalalari ko'rilgan. Bu holatlar bizni asosiy qonunimiz bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida 13-moddasida belgilab qo'yilgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasida demokratiya umum insoniy prinsiplarga asoslanadi. Ularga ko'ra inson uning hayoti, erkinligi, sha'ni, qadr-qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanadi. Va o'sha konstitutsiyaga ko'ra shaxsga mana shu huquqlarni himoya qilish masalalari ko'plab holatlar borki, bu holatlarda xalqni ommaga tushuntirish kerak. Bu jinoyatmi? Jinoyatda katta kichigi bo'lmaydi. Jinoyat uchun hamma birday javob berish kerak. U hokim bo'ladimi, u bloger bo'ladimi, yoki u advokat bo'ladimi, yoki prokuror bo'ladimi? Qonunda, qonun bilan taqiqlangan harakatni amalga oshirdimi? Buning uchun javobgarlik albatta belgilanishi kerak. Dastlabki tergov organi tomonidan Sattoriy Otabek Abdumannonzoda Jinoyat kodeksining 165-modda 3-qismi A bandi. Juda ko'p miqdorda tovlamachilik qilish. 139-moddasi 3-qismi ommaviy axborot vositalari orqali shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni g'araz va past niyatlarda tarqatish, tuhmat qilish va boshqa jinoyatlarni sodir etishda ayblanuvchiga berilgan. Ushbu jinoyat ishi O'zbekiston sudlari tarixida kamdan kam bo'ladigan ochiq, oshkora, shaffof tarzda jamoatchilik vakillari va blogerlar ishtirokida batafsil muhokama qilib chiqildi va hozirda sizlar bu ish bo'yicha qonuniy to'xtamga kelish oldida turibsizlar. Sudlanuvchi Sattoriy dastlabki tergovdagi va sud tergovi davrida bergan ko'rsatmalarida o'ziga qo'yilgan ayblovlarga umuman iqrorlik bildirmasdan o'zining nohaq ayblanayotganligini, u xalq uchun xizmat qilib, xalq dardini ommaga oshkor qilganligi uchun ba'zi bir kishilar tomonidan noqonuniy javobgarlikka tortilayotganligini, u O'zbekiston Respublikasida jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonuni doirasida harakat qilganligini iddao qilmoqda. O'zbekiston Respublikasining 2018-yil 12-aprelidagi
474 sonli jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunining 5-moddasida jamoatchilik nazoratining asosiy prinsiplari ko'rsatilgan. Bular fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarining ustuvorligi, jamoatchilik nazoratini amalga oshirishning ommaviyligi va ochiqligi, jamoatchilik nazorati subyektlarining xolisligi va beg'arazligi, jamoatchilik nazorati natijalarining ishonchliligi kabilardir. Endi bu jamoatchilik to'g'risidagi qonun o'zi nima maqsadni ko'zlagan degan masalani ko'taradigan bo'lsak, obyekti, jamoatchilik nazorat to'g'risidagi qonun obyekti bu davlat organlari va ular mansabdor shaxslarining chiqaradigan harakat qarorlari, qabul qilgan farmoyish boshqa-boshqalar. Bu yerda jamoatchilik nazoratida fuqaroni yoki boshqa bir ayrim shaxslarni harakatiga baho berib, ularning faoliyatini tekshirish emas. Jamoatchilik nazorat to'g'risidagi qonunda aniq yozib qo'yibdi. Bu qonun obyekti jo davlat organlari va ular mansabdor shaxslarining qabul qilayotgan normativ huquq hujjatlari, qarorlari va boshqa holatlar ko'rsatilgan. Endi ammo sudlanuvchi o'zi iddao qilayotgan ushbu qonun talablarini buzib, bu qonunning asosiy prinsiplariga amal qilmasdan g'araz va past niyatlarda harakat qilib, jabrlanuvchi Ahmedova bilan oldindan o'zaro ziddiyati bo'lgan Ravshan Sabohatning qizini ishga joylashtirish uchun, yana takror aytaman, uni qizini ishga joylashtirish uchun, yerda bir o'sha kollektivni manfaatini yoki boshqa bir kishilarning manfaati uchun harakat qilayotgani yo'q. Bu o'sha Ahmedova bilan oldindan ziddiyati bo'lgan Ravshan Sabohatni qizini ishga joylashtirish uchun u tomonidan aytilgan tuhmat va bo'xton gaplarni tegishli tartibda tekshirib ko'rmasdan, Ahmedova bilan suhbatlashmasdan Ravshanovadan ma'lum miqdorda pullarni olib, uning gaplari tushirilgan video rolikni ijtimoiy tarmoqlarda o'zi administrator bo'lgan Xalq fikri kanali orqali namoyish qilib, onkologiya dispanseri shifokori kadrlar bo'limi boshlig'ining korrupsion o'yinlarini fosh qildi deb sarlavha qo'ygan. Bu yerda o'sha yerda shuni o'zida ham yolg'on gap ishlatyapti, u shifokor emas Ravshan. Ravshan oddiy bir hamshira. Shu yerda ham o'sha nima deysan bo'ladi. Bo'rtirib, vahimaliroq qilib ko'rsatish uchun shifokor deb yozyapti. Lekin bu yerda u birorta shifokor bilan ham gaplashgani yo'q. Ravshanovani tuhmat gaplarini gapirayotgan vaqtda kadr ostida o'zining asoslanmagan fikrlarini yozib ketyapti. Masalan, o'sha bunga prokuratura nimaga qaramaydi, sudlar qanday buni ishga tikiladi degan o'sha tekst ketgan paytda Ravshanovani gaplari tagida yozuvlarni yozib turgan. Aslida jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunning 9-moddasiga ko'ra ijtimoiy ahamiyatga molik masalalarni, shuningdek normativ huquqiy hujjatlar, davlat organlarining boshqa qarorlari loyihalarini ommaviy muhokama qilish jamoatchilik muhokamasining obyekti bo'lishi kerak. Lekin sudlanuvchi bu talabni ham buzib, Ravshanovaning qizini ishga qabul qildirish uchun Ahmedovaga shu yo'l bilan tazyiq o'tkazishni maqsad qilgan. Lekin Ahmedova bu qizni ishga olish yoki bo'shatish vakolatiga ega emas. Holbuki sudlanuvchi o'zini jamoatchilik nazorati subyekti deb hisoblasa, ushbu qonunning 15-moddasiga ko'ra shu qonun hujjatlari talablariga rioya etishi fuqarolarning shani va qadr-qimmatini kamsitilishiga, ularning shaxsiy hayotiga aralashishiga yo'l qo'ymasligi kerak edi. Demak, bu qonun talabiga rioya qilmagan ekan, shu qonunning 18-moddasiga ko'ra belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishi kerak. Sudlanuvchi Otabek Sattoriy o'zini men jurnalistman, men konstitutsiyaga ko'ra axborot olish huquqiga egaman, so'z erkinligi va boshqa shu kabi balandparvoz gaplarni juda ko'p ishlatib kelmoqda. Endi uning ushbu vajlarini ham birma-bir muhokama qilib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasining 1997-yil 24-aprelda qabul qilingan 402-sonli jurnalistlik faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi qonunning 3-moddasida jurnalist tushunchasiga ta'rif berilgan. Unga ko'ra, jurnalist mehnatga oid yoki boshqa shartnomaviy munosabatlar asosida ommaviy axborot vositalari uchun xabarlar va materiallarni to'plash, tahlil etish, tahrir qilish, tayyorlash hamda tarqatishga doir faoliyatni amalga oshiruvchi shaxs hisoblanadi. Mehnat va boshqa shartnomaviy munosabatlar asosida. Lekin Sattoriy biror bir ommaviy axborot vositasida rasman mehnat faoliyatini amalga oshirmaydi. Agar amalga oshirmasa, lekin jinoyat ishida bu to'g'risida birorta ma'lumot yo'q. Shuning uchun men to'g'ridan to'g'ri bu rasmiy biror joyda ishlamaydi deb fikr bildiryapman. U hatto ushbu qonunni o'qib ham ko'rgani yo'q. Agar bu qonunni yaxshilab o'qib ko'rganida edi,
şu kanunun 6. maddesinde gösterilen jurnalistin mecburiyetlerine amal kılınan bölüm idi. Bu maddenin asosiy talabı jurnalist özü tayyorlayotgan ma'lumotlarning to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini tekshirishi va xolis axborot taqdim etishi lozimligini, shaxsiy huquqlari va erkinliklari, sha'ni va qadr-qimmatini hurmat qilishi shartligini va jurnalistlarning kasb odob, kasbga oid odob-axloq qoidalariga rioya etishi shartligini bilgan bo'lar edi. Va o'z faoliyatida bu kamchiliklarga yo'l qo'ymagan va hozirda sudning qora kursisida o'tirmagan bo'lar edi. Chunki bu qonunning 15-chi moddasida ham jurnalist o'zi tayyorlayotgan va tarqatayotgan xabarlar hamda materiallarning haqqoniy bo'lishi uchun qonun hujjatlarida belgilangan tartibda javobgar bo'lishi aniq belgilab qo'yilgan. Sudlanuvchi o'z ko'rgazmalarida men prezidentimizning ko'zi, quloqi yana boshqa-boshqa holatlar men shunga shu ruxsat bergan blogerlik faoliyati bilan shug'ullanishga orqamizda prezident turibdi degan juda ko'p gaplarni gapirib o'tdi. To'g'ri, bizda ham chet davlatlardagi kabi blogerlik faoliyati oxirgi 2 yil ichida ancha jonlanib qoldi. Ammo hozirgacha ularning faoliyatini tartibga soluvchi alohida qonun qabul qilingani yo'q. Bu haqda prokurorimiz ham fikr bildirib o'tdilar. Masalan, advokat, advokatura to'g'risida qonun asosida, auditor, auditorlik to'g'risida qonun asosida, buxgalter, buxgalteriya to'g'risida qonun. Hamma soha, hamma faoliyat yuritayotgan kishilarda o'zining alohida qonuni bor. Shuning uchun ular o'sha qonun doirasida amalda faoliyat yuritadi. Shu qonun doirasida ularga litsenziya beriladi yoki boshqa harakatlar qilinadi. Lekin bizda hozircha bu narsa qilingani yo'q, lekin men eshitishim bo'yicha oliy majlisda shu turdagi qonun loyihasi tayyorlanyapti degan eshitganmiz. Endi shu qonun tayyorlanib qolsa, yana ham yaxshi bo'lib, mana qolgan blogerlarni ham faoliyatini to'g'ri olib borishiga ancha ko'mak beradi. Blogerlar o'z faoliyatini hozircha O'zbekistonda axborotlashtirish sohasini, axborotni izlash, olish, tarqatish va undan boshqacha tarzda foydalanish masalalarini tartibga solishga qaratilgan asosiy qonunlar asosida amalga oshirib kelmoqda. Bular O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi hamda axborotlashtirish to'g'risidagi, ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi, axborot erkinligi prinsiplari va kafolatlari to'g'risidagi, axborot olish kafolatlari va erkinligi to'g'risidagi qonunlardir. Ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunning 6-chi moddasiga ko'ra, ommaviy axborot vositalari erkinligini suiiste'mol qilishga yo'l qo'yilmaydi. Ommaviy axborot vositalari orqali fuqarolarning sha'ni va qadr-qimmatini yoki ishchanlik obro'sini tahqirlash, shaxsiy hayotga aralashish taqiqlanadi. Qonunning 40-chi moddasiga ko'ra, bunday qilmishlar belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Sudlanuvchi qonuniy yo'l bilan fuqarolik sudi orqali o'z ishiga qayta tiklangan Ahmetovani sha'niga to'g'ri kelmaydigan gaplarni gapirgan Ravshanovaning gaplarini nafaqat internetga chiqaribgina qolmasdan, balki o'zi ham uni turli tutuqsiz savollar bilan qo'llab-quvvatlab turgan. Sud va prokuratura organlari o'rganib, xulosa qilgan ishga tiklanish masalasini yana muhokama qilib, qonunlarni oyoq osti qilgan. Shuningdek, uni mana shu postda e'lon qilingandan keyin albatta xalqimiz endi uni tushunib-tushunmay hamma o'zini fikrini yozgan. O'sha post e'loni nima deydi, o'sha o'zlarini e'lon qilingan holat bo'yicha uni tagida ham juda ko'plab gaplar ketyapti. Ularni 99% o'sha haqorat, so'kinish yoki boshqa narsalar bo'ladi. Endi bu narsalar uchun ham kim javob berish kerak? Albatta bu narsalar uchun ham o'sha postni chiqargan blogerni o'zi javobgar bo'lishi kerak. O'zbekiston Respublikasining 2003 yil 11 dekabrdagi 560 sonli axborotlashtirish to'g'risidagi qonun talablari ham sudlanuvchi tomonidan qo'pol ravishda buzilgan. Jumladan qonunning 12 prim moddasida fuqarolarning sha'ni va qadr-qimmatiga yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi, ularning shaxsiy hayotiga aralashishga yo'l qo'yuvchi axborotni internet jahon axborot tarmog'i orqali tarqatish mumkin emas. Shuningdek, bu modda talabiga ko'ra bloger hamma erkin foydalanish mumkin bo'lgan axborot joylashtiriladigan internet jahon axborot tarmog'idagi o'z veb saytiga va veb sayt sahifasiga yoxud boshqa axborot resursiga hamma erkin foydalanish mumkin bo'lgan axborot joylashtirilguniga qadar uning to'g'riligini tekshirishi, shuningdek joylashtirilgan axborotning noto'g'riligi aniqlangan taqdirda uni darhol o'chirib tashlash shart. Ammo sudlanuvchi Ahmetova chiqargan axboroti haqiqatga mos emasligi, noto'g'ri axborot ekanligini unga o'sha kuni telefonda aytgan bo'lsa-da, u buni o'chirib tashlash choralarini ko'rmagan.
bu hareketleri bile akbaratlaştırış doğrusu da kanun talablarını hem buzgan ve belgelengen tartıda avukat da cevaplar bölüşkere. Özbekistan Respublikası'nın 1997 yıl 24. Aprel'deki 4. sonlu akbarat alış kapalatları ve erkenliği doğrusu da kanun talabı hem sultanın İslamı'ndan buzulgan. Şu kanunun 4. maddesi de akbarat alış erkenliğinin asasi prinsipleri, akbaratın aşkaralığı, hamma alışı mümkünlüğü, açıklığı ve hakkaniyeliği ekenliği belgelengen. Ama sulanış tamamından tarqatilgan axborot haqqoniy emas, balki jabrlanuvchiga qarshi va adovati bo'lgan kishining tuhmatdan boshqa narsa emas. O'zbekiston Respublikasining 2002 yil 12 dekabrdagi 439 sonli axborot erkinligi prinsiplari va kafolatlari to'g'risidagi qonunda ko'rsatilgan talablar ham sulanış tomonidan qasddan va g'araz niyatlarda buzilgan. Bu qonunning 7-chi moddasiga ko'ra axborot undan hamma erkin foydalanishi mumkinligini ta'minlangan va haqqoniy bo'lishi kerak. Axborotni buzib talqin etish va soxtalashtirish taqiqlanadi. Ommaviy axborot vositalari o'zlari tarqatayotgan axborotning haqqoniyligi uchun axborot manbai va muallifi bilan birgalikda qonunda belgilangan tartibda javobgar bo'ladilar. Shu qonunning 13-chi moddasi 4-chi qismida jismoniy shaxslar to'g'risidagi axborotdan ularga moddiy zarar va ma'naviy ziyon yetkazish, shuningdek ularning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini ro'yobga chiqarishiga to'sqinlik qilish maqsadida foydalanish taqiqlanadi deb aniq yozib qo'yilgan. Otabek Sattoriy o'sha Ravshanovani nimasidan o'ziga qo'shimcha yarim stavka ishlayapti degan fikrni keltiryapti. Ahmedova nihoyat ravishda yarim stavka ishlaydi. Lekin Ahmedova o'sha o'zidan birinchi o'rta maxsus huquqshunoslik ma'lumotiga nima qilmagandan keyin u ishlab o'qib mana shu Termiz meditsina kollejini ham tugatgan. Uni qo'lida o'sha hamshiralik diplomi mavjud, yuristlik diplomi mavjud, shunga ham qanoat qilmasdan hozir endi sirtdan o'sha O'zbekiston Davlat universitetini ekonomik huquq fakultetiga ham o'qishga kirgan. Uni huquq, mehnat qilish huquqi, mehnat qonunchiligida har bir fuqaro o'sha 1.5 stavkagacha, 75 stavkagacha ishlash mumkinligi belgilab qo'yilgan. Nima uchun u endi o'zi qo'lida diplom bo'la turib ishlamasligi kerak? Uni mana shu Sattoriy tomonidan chiqarilayotgan gaplar o'ziga qo'rqoqlik ishlar. U o'zini o'sha ishlarni bajarib kelayotganligi, faoliyatini to'liq mas'uliyatlarini bajarayotganligi o'tkazilgan tekshiruvlar va boshqa tadbirlar jarayonida to'liq isbotini topgan. Men bularni tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim qilaman. Shu qonunning 14-chi moddasida esa qonunga xilof ravishda ijtimoiy ongga axborot vositasida ruhiy ta'sir ko'rsatish, uni chalg'itishga yo'l qo'yilmasligi ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda Sattoriyni harakati aynan o'sha narsani ko'zlab harakat qilyapti. Ya'ni huquqiy ong deganimiz bu mana shu ko'pchilik butun kim ko'rayotgan bo'lsa auditoriya, o'shalarga o'zini shu yo'li bilan o'zini chiqarayotgan noto'g'ri axboroti bilan ongiga ta'sir qilyapti. Demak, deyapti o'sha onkologiya dispanseri huquqshunos keldi. Xodimlar bo'limi haqiqatdan shunaqa jinoyatlar sodir qilgan ekan yoki hech kimni bilmas ekan yoki direktorni ishini bajarar ekan degan har xil bo'lmag'ir asossiz fikrlar odamlarni ongiga paydo bo'lishiga olib kelyapti. Lekin o'sha aytganimda 14-chi moddaga ko'ra bu harakat bunday ruhiy ta'sir ko'rsatishga ularni chalg'itishga yo'l qo'yilmasligi kerak edi. Ammo sudlanuvchi Sattoriy Ravshanovdan moddiy manfaatdor bo'lib Ahmedova haqida uydirma gaplarni internetga joylashtirib, shu yo'l bilan Ravshanovaning oliygohda kunduzgi bo'limda o'qiyotgan qizi Seahatovani ishga joylashtirish uchun harakat qilgan. Bu harakatlari bilan Jinoyat kodeksi 139-chi modda 3-chi qismi G-bandida akt qonunda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etgan. Xo'sh, sudlanuvchi Sattoriy tomonidan internetga joylashtirilgan Ravshanova tomonidan berilgan intervyu qanchalik haqiqatga mos keladi? Jabrlanuvchi Ahmedova 2009 yildan beri o'sha viloyat onkologiya dispanserida xodimlar bilan ishlash mutaxassis vazifasi ishlab keladi. 2018 yil noyabr-dekabr oylarida filialda ishlovchi 2-3 xodim aynan shu Ravshanova va sudda qo'shimcha guvoh tariqasida so'roq qilingan Dilafruz O'taganovlarning uning haqida tarqatgan tuhmat va iqbollariga uchib o'sha vaqtda yangi ishga kelgan filial direktori Jaloliddin Qahorov uni ishdan noqonuniy ravishda bo'shatadi. Ahmedova o'zini noqonuniy ishdan bo'shatilganligi uchun ishga tiklash to'g'risida
Karalık sözüge müracaat kılıyor. Karalık işleri boyunca Surhangarya Valiyat Sözü 2018 yıl 14. Dekabr'daki hal kuruluk kararı bulan Ahmet Doğan'ın öz işine kaydettikler mecburu bekar yürgen 2 ay için aylık şartlarını öldürüyor. Kasatsa instansiyası ham hal kuruluk kararını uçta kaldırıyor. Sütten iş çıkmakandan keyin ular Ahmet Doğan'ın üstüden prokuratürlere arz kılışıyor. Terim Şakar Prokuratürası tergovçisinin 2019 yıl 11. yanvardaki kararı bulan Ahmet Doğan'ın hareketlerinde Cinayet Prosedür Kodeksi cinayet tatbiki bulmayanlık için 83. moddasına göre cinayet işi kuzgatış rad kılıngan. Şu jarayonda Ahmet Doğan'ın sobiq filial direktörü Kahol bilan bir guruh bo'lgan xodimlari Ravshan ve Otaganovlar bilan munosabati yomonlashib qolgan ve ular hozirgacha endi yana yangi tayinlangan direktör Abdukarim Kenjayev ve Ahmet Doğan'ın üstüne ham arıza yozishdan to'xtagani yo'q. 2018 yıl Mart ayında filial laboratoriyasidagi xodim bola parvarishlar ta'tiliga ketgan vaqtda Ravshan va Sabohatning qizi Ahad Restora bu lavozimga vaqtinchalik ma'lum muddatga ishga qabul qilingan, ya'ni o'sha xodim qaytguncha. 2020 yil may oyida ta'tilda bo'lgan xodim o'z ishiga qaytgan. Bu Ahad bilan tuzilgan mehnat shartnomasi muddati tugaganligi uchun qonunda belgilangan tartibda bekor qilingan. Unga filialda mavjud bo'lgan kichik tibbiyot xodimi vazifasini taklif qilingan. Ammo Ahad va oliy ta'lim muassasasiga kunduzgi bo'limda o'qishga kirganligi, unga nomigagina hamshira vazifasi kerakligi sababli taklif etilgan ishni rad qilgan. Bundan tashqari Ahad vaning diplom bo'yicha mutaxassisligi laborant. Filial klinik laboratoriyasida esa bo'sh laborant ish o'rni mavjud bo'lmagan. Bundan norozi bo'lib, oldingi direktorni qo'lga olgan filialdagi bir guruh xodimlar Rasanova bilan birgalashib, bu yangi direktorni ham qo'lga olish uchun turli idoralarga shikoyatlar qilishgan, ammo ularning tasdiqlanmagan. Ravshanova bir necha yillardan beri filialda xodimlar orasida turli mish-mish, yolg'on, bo'xton gaplarni gapirib, ish unumdorligiga jiddiy zarar yetkazib keladi. Bu bo'yicha unga filialning yangi rahbari tomonidan ko'plab ogohlantirishlar berilgan. Uning qizini ish bilan ta'minlash bo'yicha qilgan murojaatlariga filial direktori, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi, viloyat adliya boshqarmasi, viloyat bandlik boshqarmasi, viloyat nazorat taftish boshqarmasi va boshqa tegishli tashkilotlar rad javoblari bergan. Shundan so'ng Ravshanova Ahmetovani internet tarmog'iga chiqarib, shanini bulg'ashni maqsad qilgan va sudlanuvchi bilan til biriktirib, nomigagina direktor bilan gaplashib, men Ahmetova bilan uchrashmasdan, uning fikrlarini tinglamasdan, sud hujjatlari va prokuratura qarorlarini o'rganmasdan, Ravshanovaning bo'xton, tuhmat va haqoratdan iborat videorolikini internet tarmog'iga chiqarib yuborgan. Ushbu rolik internetga chiqqandan keyin Ahmetova sudlanuvchi bilan telefon orqali gaplashgan va o'z e'tirozlarini bayon qilgan. Ammo sudlanuvchi o'zi bir vositachi ekanligini, kim pulini to'lasa, o'shani internetga olib chiqishini gapirgan gaplari uchun aytilgan gaplari uchun Ravshanova o'zi javob berishini aytgan. Men bu suhbat yozilgan distan sudga ta'lim bo'lganman, o'tgan suhbatda bu suhbatni eshittirib berdim. Sudlanuvchi onkologiya dispanseri direktori Kenjayevdan ham Ahmetovani ishga olishni talab qilgan. Ammo direktor bo'sh ish o'rni yo'qligini aytgandan keyin ularni tushunib qilib o'tirgan paytini poylab Milliy gvardiya xodimlari bilan binoga bostirib kirib, ularni karantin tadbirlarini buzishda ayblab, katta miqdordagi jarimalarga tortilishiga sababchi bo'lgan. Qani endi sudlanuvchining bu harakati yuqorida aytilgan qaysi qonunga mos keladi? Menimcha birorta qonunga uning harakatlari mos emas. Bu tekshirilmagan va haqiqatga mos kelmaydigan shaxsni sharmanda qiluvchi ma'lumotni internet orqali tarqatib, jinoyat sodir etgan. Sudlanuvchi holatni xolisona o'rganmasdan, jurnalistlik surishtiruvi o'tkazmasdan faqat Ravshanovaning tuhmat gaplariga ishonib, uning murojaatini internetga joylashtirgan. Bu holatda bloger ishni mohiyatini aniqlab, Ahmetovani biror bir aybini isbotlab, keyin bu haqda biror ma'lumot berishi lozim edi. Oldingi suhbatlarda nima aytyapti, Sattoriy, biz tekshirdik, moliyadan ish o'rni bor ekan boshqa. Moliyada ish o'rni tekshirgan bo'lsa, ish o'rni bor bo'lsa, Adil kadr, xodimlar bo'limi ishni taqsimlamaydi-ku. Xodimlar bo'limi biror kishini ishga qabul qilmaydi. Bu direktorni bevosita vazifasiga kiradi ish beruvchini vazifasi. Bu o'sha ish beruvchi ham unga rad javob berganligi uchun ish beruvchini ham o'sha sharmanda qilib, o'sha ovqatlanib o'tirgan joyini chiqarib, bu yerdagi endi gaplarni eshitsangiz, qanaqa shunaqa gaplar bilan gapirib, ularni ham haqorat qilgan.
Endi sudlanuvchiga qo'yilgan boshqa ayblov epizodlariga to'xtaladigan bo'lsam, uning tovlamachilik jinoyatini sodir etganligi rad etib bo'lmas mahkum dalillar bilan to'liq isbotini topgan. Bu dalillar sud muhokamasida batafsil tekshirildi. Kim sudlanuvchiga oddiy fuqarolarni shantaj qilish yo'li bilan shaxsiy boylik orttirishga ruxsat bergan? Bu ikki gapining birida davlat rahbarini ro'kach qiladi, lekin o'zining manfaatini hamma narsadan ustun qo'yib, sinmagan oddiy telefon uchun qimmatbaho telefon olib berishlarini talab qilganligi ishda mavjud audio yozuvlar, SMS xabarlari va o'tkazilgan tezkor tadbir natijalari bilan to'liq isbotlandi. Meni fikrimcha, sudlanuvchini harakatlarida uning aybini yengillashtiruvchi holatlar umuman mavjud emas. Lekin uning aybini og'irlashtiradigan holatlar yetarlidan ham ko'proq. Bu blogerlikdan shaxsiy boylik orttirish yo'lida foydalanib, juda ko'p ishlarni amalga oshirgan. Uning sobiq advokati sudda aytganidek, agar undan jabr ko'rganlarni hammasi ishga jalb qilinganda, bu jinoyat ishi 12 tomdan ham ko'p bo'lib ketishi aniq edi. Sudlanuvchining himoyachilari Sattori qaysi sirni oshkor qilish bilan jabrlanuvchilarni qo'rqitib, tovlamachilik qilgan, bu yerda sirning o'zi yo'q-ku degan e'tirozlarni bildirishmoqda. Lekin mana yuqorida hamkasblarim aytganlaridek, bu sir deganda nazarda tilda uni bir kesakolbozligini yoki boshqa bir sirni ko'rsatish. Bu sir ish faoliyati bo'lmaymiz. O'zining shaxsiy hayotiga oid har qanday ma'lumot berish mumkin. Buni sir deganda uni to'rt doiraga tushunmay, keng tushunish kerak. Shuning uchun ham jinoyat protsessual kodeksida shartlarda aytilyaptiki, shaxs sir deganda ma'lumotlar o'zganing shaxsiy hayoti, ish faoliyati, yaqin kishilari va qarindoshlari haqidagi har qanday axborot tushunishi lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Endi Sattori o'sha Roshonovani olib chiqqan kunasida Sattori Ahmedovani ayblayapti. Ahmedova noqonuniy ravishda o'zini qizlarini ishga olgan va boshqa holatlar degan gaplar. Mana 2018-yil 6-avgustdagi Surxondaryo viloyat onkologiya dispanserida 51 son bayonnomasi. Bu bayonnoma bir kishi emas, 7 kishi komissiyadan iborat kishilar tomonidan tasdiqlangan va o'sha tanlovga asosan Muhammadiyeva Gulnoza, Muhammadiyeva Gulmira va yana boshqa 7-8 kishi tanlovdan o'tganligi uchun ishga qabul qilingan. Ularni buyruqlari ishga qabul qilinish holatlari to'liq qonuniy ravishda rasmiylashtirilgan tegishli buyruqlar bilan. Endi o'sha oldingi suhbatimizda nima qilingan, aytilgan qo'shimcha guvoh o'taganov aytganday qizlari ishlamadi degan gaplar bo'yicha mana o'sha balinsani katta hamshirasi Nazarova va Boltayevalar tomonidan berilyapti. Haqiqatdan qizlari ishlagan, lekin qizlari ishlab o'sha bilan o'zlari kunduzgi bo'limga Toshkent tibbiyot akademiyasiga o'qishga kirganligi. Bu qizlarni men yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Sizlar uchun advokatga qo'shimcha guvohga savol berdi. Qizlari o'sha 2 yoshda edi. Endi men o'yladimki, bu savol bilan hali ishlash faoliyat yoshiga yetmagan qizini ishga olgan degan fikrga keldi. Bu qizlar ikkalasi ham o'sha ishga kirgan paytida Toshkent Termiz tibbiyot kollejini hamshahrilik ishi bo'yicha tugatib, qo'lida mutaxassislik bo'yicha diplomi bo'lib, mehnat birjasida ishsiz sifatida e'tirof etilib, tanlovga kirib, ishga qabul qilingan. Ularni ishga qabul qilish masalalari o'sha 2018-yildan beri hozirgacha ham tekshirilib, hammasi bandlik ham boshqa tashkilotlar ham bu yerda hech qanday qonun buzilish bo'lmaganligini, hammasi qonuniy ravishda o'tganligini isbotlab bergan. Endi Ahmedovaga o'sha o'zini ishga qo'shimcha vazifalarni yuklash masalasini aytadigan bo'lsak, unda ham mana 2019-yil 21 oktyabrdagi 120 sonli buyruq bilan o'sha paytda ularni o'ziga qarshi bo'lgan bosh shifokor Qahonov Jamol Ne'matovichni o'zi yarim stavka ish beryapti. Chunki hamma joyda o'zlaringiz ko'pchiligini biladi. Xodimlar bo'limini oylik maoshi juda kichkina maosh. Lekin bu katta shifoxonada 260 dan ortiq odam ishlaydi. Ularni hujjatini yig'ib, tayyorlab, to'g'ri yo'lga qo'yib borish uchun o'sha xodimlar bo'limi kun uzoq ishlaydi. Lekin arzimagan oylik. Shuni inobatga olib, mana shu oldingi direktor bunga yarim stavka o'sha qo'shimcha ish bergan. Lekin shu qo'shimcha ishni ham bu bekordan bekorga emas, qo'lida diplomi borligi uchun shu sohadagi meditsina kollejini ham tugatganligi uchun shu vazifani bergan va u o'zini vazifasini lozim darajada bajarib kelgan. Mana diplomlari buni o'sha tarqatdan tibbiyot kollejini va boshqalar. Endi
Koşunca bu hakkında stafka masalası ekledik misek, stafkası yan var. Havrular bölümünde bilgilenen mikrofon for iki vazirat büyükçe alit ölenge. Bu vazıratlarda, aliklerde tülenişin masalası büyükçe yan. Surxondaryo viloyat nazorat davlat moliyaviy nazorat boshqarmasi va tegishli tashkilotlar tekshiruv o'tkazib, unga Ahmetovaga to'lanayotgan oyliklar qonun asosida qonuniy to'layotganligi haqida o'zlarining xulosasini bergan. Endi yana bitta narsaga men sizlarning e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Bu yerda maqsad o'sha Ravshanova va boshqalarining maqsadi Ahmetovani shu joydan ishdan ketkizish. Chunki 2018 yil 1 noyabr kuni Ahmetovani ishdan bo'shatish to'g'risida buyruq e'lon qilinganda, qabul qilinganda, uning vazifasi mana shu yerda qo'shimcha guvoh sifatida so'ralgan ish yurituvchi Otaganova Dilafruz Turanova, mana buyruq nusxasini men sizga taqdim qilaman. Otaganova uni joyiga olyapti. Ularning maqsadi ham shu yerdiki, shu balansda o'zlari hukmronlikni qo'lga olib, bosh vazirni direktorni qo'lga olib o'zlarini yo'lga qo'ydi. Endi katta kollektivlarda bunaqa guruh bo'lishlar bo'lishi hech kimga sir emas. Katta tashkilotlarda doimiy ravishda mana shunaqa taraf-taraf bo'lib boshqalar bilan. Bular mana shu tarafchi guruhlarda eng sardori Ravshanova Sadoqat va Otaganova Dilafruzlardir. Mana Dilafruz Otaganova o'shayotgan savollarga ham javob berdi. Haqiqatdan men ishlaganman dedi. Bu yana ham shu joyda qolsa, shu narsani erishish uchun o'sha sudga ham kelib o'zini yolg'on guvohliklarini berdi. Men o'ylaymanki, bu bo'yicha mana bundan tashqari boshqa qilgan harakatlari uchun ham o'sha Ahmetova Otaganovani ustidan Ahmetova ichki ishlar boshqarmasiga tegishli ravishda murojaat qilgan, uni ham harakatlariga hali qonuniy baho beriladi. Endi mana yuqorida aytganimdek, boya Ahmetova ishga noqonuniy tiklandi degan fikrni Ravshanova o'zini ko'rsatib nimasida bildirgan. Shu narsani qonuniy va qonuniy emasligini bilish uchun Otabek Sattoriy shu Ahmetova bilan borib uchrashganida mana shu sudni hal qiluv qarorini ko'rgan bo'lar edi. 18 dekabr 2014 yildagi. Undan keyin jinoyat ishi qo'zg'atishni rad qilish qarorini olib o'qigan bo'lar edi. Undan keyin 2019 yil yanvar 14 kunidagi ajrim, ya'ni birinchi o'sha bosqich sudini ularni arzasini qayta ko'rib chiqish to'g'risidagi arzasini rad qilish to'g'risidagi ajrimni ko'rgan bo'lar edi. Undan keyin 2019 yil mart oyining 14 kunidagi viloyat kassatsiya instansiya sudini ajrimini ham ko'rgan bo'lar edi va buni oxirida mana shu harakatlar hammasi sud ijrochisini qonuniy ijro varaqasi asosida qo'zg'atgan ijro ishini yuritish to'g'risidagi qarorga asosan qonuniy ijro qilinganligi va o'sha ishdan bo'shatgan J. Qahhorovning o'zi uni 2018 yil 27 dekabr kuni 615 sonli buyruq bilan ishga tiklaganligini bilgan bo'lar edi va mana shunday hozirgi ahvolga tushib o'zini bo'yiga bitta nimani bildirib olgan bo'lar edi. Endi Ahat va Sitorani ishga joylashtirish masalasida to'xtaladigan bo'lsam, Ahat va Sitora haqiqatdan Oysuluvni o'rniga ikki ma'lum muddatga 3 oylik sinov muddati bilan ishga qabul qilingan. Bu yerda mana Ahat va Sitorani o'zini qo'li bilan yozilgan arizasi ham mavjud. Aytayapti. Men ushbu arizani yozishdan maqsad shuki, laborantlar tanlovidan o'tgan munosabat bilan filialga laborant vazifasiga ishga qabul qilib, men bilan mehnat shartnomasi tuzishini so'rayman. Annayeva Oysuluv kelguniga qadardi. O'zi qo'li bilan yozib bergan narsasiga endi nima ketdi, unaqa rozi bo'lmadi. Shuningdek, o'sha uni tekshiruv bo'yicha muddat kelgandan keyin uni ogohlantirish xat berilyapti qonuniy ravishda. Sen bilan tuzilgan mehnat shartnomasi muddati yaqinlashyapti, shuning uchun o'zingga ish topish uchun senga haftada bir kun vaqt beriladi degan xatlar berilyapti. Xuddi shuningdek, mana Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filiali rektoriga ular so'rovnoma yuboryapti shu qiz haqida ma'lumot berish uchun va Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filiali direktori Jo'rayev javob beryapti. Haqiqatdan ham Ahatova Sitora Bahadirovna Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filialida o'qiydi. Uni o'qishi ertalab 8:30 dan abitdan keyin 12:50 gacha degan mazmunda javob beryapti. Va 2020 yil Anlayev Oysuluv ishga chiqyapti o'zini, chunki qonuniy saqlangan ish joyi mehnat tug'ruq ta'tilidan qaytgandan keyin ishga tiklanyapti va Ahatova Sitora bilan tuzilgan mehnat shartnomasi bekor qilinyapti. Mana Ahatova Sitora bilan o'tkazilgan suhbat dalolatnomasi Ahatovaga o'sha xodimlar
bala parvayış takını yetkiye kadar işlep turuş takını bunu verdi. Lekin Ravşanova rahat kıldı diyen dallokum adısıyla yaptı. Şundan ki Ravşanova'nın uşa direktör yakacağım, müracaatıyla direktör cevap yeri yaptı. Kızında iş plan tamamlaşıkça imkaniyat yolu gider. Şundan ki bana Temiz Şakar Adliye Bölümü hoşluğu Abdurrahim Akhatova'ya cevap yeri yaptı. Siz agar siz bilen tüzgün mehnat şartlaması konuyu asıltılarına göre bir kor kılınken. Agar işte şu bir kor kılınışından noroz bir sengiz yaptı. Yukarı turuncu idareli yok ki sütke müracaat kılıç hukukunu borluğa düşündürürler diye. Lekin o Ravşanova ve Akhatova kızımızdan birlikte konuyu konun yönüne kitle yaptı da bana bu yönde yani blok yönde müracaat kılıç mazarasını kitle yaptı. Ondan göre o şey sütke orkalı proje kıyanında ve blogger diye maşına cuanlar kımayan bölüler demektir bu. Şimdi bana Bandik'e kömaklaşış markası yani kutuşma altında cevap veri yaptı. Ravşanova Samokat'ta senin de senin de çıkı oruç masalası da doğru beş atılırken bölüze beşinci moddaki asılsan yani tüzülge şartlama müddat tüvelerinin için doğru boş atılırken. Lekin agar kızın da ne doğru boş atılırken deyip sonlaydıken bölsen Sütkü Muruç attı, biz senin bu narsa böylece yardımcı yemez degen fikirlerini verir, avukatlarını verirken bu ağızlardan bir sütkü davranış olamaz. Şimdi kurmatlı hayatı doğru. Halkın otobüs aktörü halkı dardını ya korkuladığı malumur malumotlar için ya su, okey, yol, vatanlarının o çıkandı. Lekin Türk'te ya ki bugün de kıyan yakışı işini ona şu kıyan keyni cinayetleri hamasın yukki de yaptı. Mesela Türk'te şifokor 300 yıl davamında halkı davulaydı, operasyon kılıçlı da kulübül, yakışı işler falan. Lekin Türk'te bu ihtiyarsızlık ya itibarsızlık asılsız da şuna memuarı vabot etmedik ya bir soğuluğu yamanlaşatken bilse bu cevaba kılınadı. Ama üçün blog bir cevaba kılınmasını gerek. Hop, yaman deyken mi diyor? Yakışık fikirler diye baktığında başka da. Lekin şu narsanın okulu geçe onu boruş kere. Bu numa üçün yanda o şey dörtte yakışık narsanı çıkarttı ki bunu arasında özür muhabbetinden tıkış kere. Kim buna bu narsaya hukuk verdi? Böyle mi ki bu narsa hiç kim hukuk vermeyen sualı sütte görüp çıkarken galiller bile bunu kıyam sabır etken cinayeti tör bu ispatını top diyor sorduğum ama sütte o şey bırak sanıyorum. Prokurorda fikirlerini, hem kısmında fikirlerini dönüp kuvvetleyen halde bunlar sıfatla kanuni cevabı vermişsinizi söyleyeyim ben. Bununla maksat halkımızı ama fukarına bilmiş gerek. Kanun ama üçün para var. Bu Sattari gazçılar, bunlar dedi, mahallelerinde gazı gelip müracaat kıyana kendine bunu olup kıyana versek ertekler başka olanlar diye fikir oluyor bana. Demek ki üçüncü cinayet saldır kılıp 15 yıl geçe kapanış mümkün bugün cinayet saldır kılıp cazı olmasa kendine o diye arzmaya İşlerde kıyam olanlar da onları bir torun attı. Bunun taşkarını bir yana tarafına etme hoşumayın ki bu uşa tatkiratı davamında ütken safhanı bir savunma meclisine vermedim. Sen soluk söylegen misin? Buran uşa davletke bir işler daraması var. O değil bir para var. Özü 700 bin son oylu yollardı. Uşa 700 bin sonunda 100 bin sonun hayatım öne kifoyu. İşte oyu soluk söyleydi. Öne kifoyu yani 100 bin hayatın daraması soluk söyleydi. Kasaba uyuşması ile pul ötkazadı. Pensiya fondu ile pul ötkazadı. Lekin bunun için blogger o şey arsaları tutmasından özü de şahsi manfaatı ortuş gerek. Bu konuyu asıltları ilgili ama bu arsalar öyleyim ben ki biz de konuçiliğimizde zıt. Bu arsa Özbekistan Respublikası'nı konstitüsyası diye atay belgeler koyulgan. 51. ortada ikili yaptı. Fukaralar, konum duran belgelenen soluklar o mahalli yığımlarını tölaşka macburdurdu. Hani bunu tölegen soluğu, hani bu devletimizde rolandışıya koşan hıssası evliyemen gibi yerden onarsa ya bunu maksadı fakat şu yürürlüğe özenin şahsını koyduk oturuyor. Sonra yok yok tuttum. Üç beş beyce maslahat büyüde biz tamamen takdim kılınan hücretlerdi, örgenler, bildirilen fikirlerdi inovatik olup kanuni, adalatlı, ceza tayinlaştığınızı söyledim. Rahmat. 450. madde boyunca fikirleriniz yok mu? Hemen açın. Ama fikirleriniz yok mu? 450. madde boyunca. Merhamet.
sud hayatı sudlanuvchilarga, himoyachilarga muzokara uchun so'z beradi. Ko'chada ursinlar, tamam. Qonunlar ish ko'rishlar, ma'lumotlar. O'tiring, marhamat, o'tiring. Marhamat, ishlayapsiz. Dastlabki tergov organi tomonidan ayblanib sudga berilgan O.S. Satoriyning jinoyat ishi yuzasidan tergovni tugatib, muzokara qilish fursatiga yetib keldik. Dastlabki tergov tomonidan ayblangan sudlanuvchi Satoriyning sud jarayonida tergov davomida e'lon qilingan ayblar bo'yicha nimalar isbotlandi? Nimalar o'z isbotini topmadi? Shu haqda men advokat Kuchayevning fikri quyidagicha. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 22-chi moddasi surishtiruvchi, tergovchi, prokuror, sud va sud jinoyat yuz berganligini va barcha holatlarni har tomonlama ko'rib chiqishi shartligi ko'rsatilgan. Afsuski, Surxondaryo xalqi u oddiy insonmi yoki mansabdor shaxsmi, baribir farqi yo'q. Har bir fuqaro sodir qilgan jinoyatga javob berishi kerak. 1998 yil 10 dekabrda qabul qilingan deklaratsiyaning 9 moddasida hech kim asossiz qamalishi mumkin emasligi ko'rsatilgan. Hozirgi ko'rayotgan ushbu jinoyat ishi sudlanuvchi Satoriyga nisbatan adolatli bo'lganmi? Dastlabki tergov organi sudlanuvchi Satoriyga 8 ayblov qo'ygan. Bir kunlik ichidan so'ng 1 fevral kuni 165 moddaning 1 qismidan 165 moddasining 2 qismining V bandi bilan ayb e'lon qilinib, 1 fevral kuni esa qamoqqa olingan. Avvalambor tergov xodimi bir kishiga nisbatan oddiy, ya'ni oddiy nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atib, unga bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib jinoyat qildi deb noto'g'ri ayb qo'yilganligini hamda bir kishiga nisbatan ayb qo'zg'atilgan bo'lsa, bir guruh deb e'lon qilingan. O'sha guruh kimlar edi? Ismi, familiyasi bormi? Otabek Satoriyni qamoqqa olishga shoshilib, jinoyat kodeksini ham modda va bandlarga rioya qilmay, qonunni buzib, noto'g'ri ayb e'lon qilinganligi o'z harakatlarida tergov organi isbotlab berishdi. Otabek Satoriyga bu aybni qo'yish uchun tergov organi bir qancha protsessual tergov harakatlarini bajarib, hujjatlarni tayyorlashi kerak edi. Bundan tashqari hech bir asossiz ravishda Otabek Satoriyni uyini tintuv qilishi uchun avval tintuv qilish to'g'risida qaror chiqarilib, uning nusxasi Otabekka yoki uning oila a'zolariga taqdim qilinishi kerak edi. Bu harakatlar bo'yicha 1 marta tintuv o'tkazilganda haqiqatan ham prokuratura tergov xodimining qarori bo'lgan va 2 marta tintuv qilganda esa hech qanaqa qarorsiz shu Aliboyev tomonidan noqonuniy tarzda amalga oshirilgan 2 tintuv. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 45-chi moddasida dalillar yig'ish uchun dalillar belgilangan tartibda to'plangan bo'lsagina ular maqbul dalillar hisoblanadi. 2004 yil 24 sentyabr kunidagi dalillar maqbulligiga oid jinoyat protsessual qonuni normalarini qo'llash ayrim masalalari to'g'risidagi 12 sonli qarorning 3 bandi dalil qonunga xilof ravishda olingan bo'lsa nomaqbul deb topilishiga asos bo'ladi deyilgan. Bundan tashqari ayblanayotgan shaxsning sha'n va qadr qimmatini kamsitadigan darajada muomalada bo'lish qonunga xilof boshqa yo'llar bilan olingan bo'lsa ham nomaqbul dalillar deb topilishiga asos bo'ladi. Mazkur qonunning 5 bandida tergov organlari va sudlar shuni e'tibor qilishlari kerakki, ish bo'yicha har qanday qaror qabul qilishda ayblov xulosasi yoki hukmdan nomaqbul dalillarga asoslanishi mumkin emasligi ko'rsatilgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy sud plenumining 2003 yil 19 dekabr kunidagi 17 sonli qarorida gumon qilinuvchi ayblanuvchini himoya qilish bilan ta'minlashga oid qonunlarni qo'llash sud amaliyoti to'g'risidagi qarorning 4 bandida sudlar ish bo'yicha isbotlanishi lozim bo'lgan barcha holatlar sinchiklovlik bilan har tomonlama to'liq va xolisona tekshirish zarurligi haqidagi qonun talablariga og'ishmay rioya etishlari ayblanuvchi va sudlanuvchini fosh etadigan, balki oqlaydigan, shuningdek og'irlashtiradigan va yengillashtiradigan holatlarni ham aniqlashlari zarurligi, protsessual talablar buzilgan holda to'plangan dalillar ayblov asosiga qo'yilishi mumkin emasligi, aybdorlikka oid barcha shubhalar agar ularni bartaraf etishning imkoni bo'lmasa gumon qilinuvchi ayblanuvchi foydasiga hal qilinishi kerakligi va qonunni qo'llashda kelib chiqqan har qanday shubhalar ham uning foydasiga hal qilinishi ko'rsatilgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2006 yil 3 fevral kunidagi sudlar tomonidan jinoyat uchun jazo tayinlash amaliyoti to'g'risidagi
birinci sonlu kararlık 37. bandıdan Cinayet Kodeksinin 57. maddesine muvafiq sodir etilgan cinayetin ictimai xavflilik derecesine ciddi kamaytiruvchi holatlar aniqlanganda Cinayet Kodeksinin maxsus kısmı moddasi sanksiyasidan nazarda tutilmagan boshqa yengilroq jazo tayinlashi mumkinligi ham ko'rsatilgan. Qonunga muvofiq sudlar nafaqat shaxs balki sodir etish vaqtida motiv, maqsad, ayb shakli, darajasini, balki aybdorlik shaxsi, jinoyat ishtirokchilari orasidagi roli, jinoyat sodir etilishdagi vaqti yoki sodir etilgandan keyingi ahvoli, xulqi, jinoyat etishning sabablari va bunga olib keladigan shart-sharoitlari ham e'tiborga olinishi lozimligi ko'rsatilgan. Ushbu qonunda JPKning moddalari, prinsiplari va talablariga hamda Oliy sud plenum qarorlariga asoslangan holda jinoyat ishi yuzasidan maslahat uyiga kirganlaringizda avvalambor sudlanuvchi Otabek Sattoriyning taqdiriga befarq bo'lmasdan O'zbekiston Respublikasi sudlar to'g'risidagi qonunning 2-, 4-, 6-, 10-chi moddalari prinsiplariga rioya qilgan holda hamda sudlanuvchiga nisbatan adolatli bo'lishni ta'minlash maqsadida himoyachi tomonidan keltirilgan dalillarni maqbul deb topishlaringizdan Sattoriyning dastlabki tergov tomonidan to'plangan hujjatlarni noqonuniy ekanligini Sattoriyning harakatda ko'rsatilgan jinoyat tarkibi mavjud emasligini hisobga olib, unga nisbatan oqib hukm chiqarishlikni so'rayman. Endi har bir epizod bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchi, dastlabki tergov organi Sattoriyga tovlamachilik qilish bo'yicha boylik orttirish maqsadida 20 yilning dekabr oyida fuqaro To'rayev Lochining rahbarligidagi Chinor Gulpark MCJ'ga qarashli dehqon bozori Otabek Sattoriy borib o'zini blogger deb tanishtirib, bozorda yarmarka tashkil etilmaganligini, bozorda boshqa holatlar qo'l telefoniga videoga tasvirga olib, shu kamchiliklar yuzasidan bozorning mas'ul xodimlari og'zaki tortishib qolib, Sattoriyga tegishli telefonni zo'rlik bilan tortib qolgan. O'sha joyda telefonning yerga tushib ketganligini, telefonni sinib qolganligini, Sattoriy keyinchalik bilganligini va Sattoriy bozor xodimlari tomonidan telefonni sindirilganligini pesh qilib, yangi telefon olib berishligini va bozorning barcha kamchiliklarini, holatlarini ijtimoiy tarmoqqa chiqarishni aytib, tovlamachilik bilan narxi 5 million 40 ming so'mlik telefon apparati olib berishni talab qilganlik holati yuzasidan 30 yanvar 2021 yilda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan kelishib, qo'lga tushirish maqsadida araz niyatlari bilan tezkor tadbirda fuqaro Sattoriy o'zining yashash uyi yonida fuqaro To'rayev Lochin tovlamachilik yo'li bilan talab qilgan bir dona 5 million 40 ming so'mlik turadigan qo'l telefonini olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olingan. Ushbu harakatlar bilan sudlanuvchi Otabekka nisbatan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165-chi moddasining 7-chi qismining har bandi bo'yicha ayb qo'yilgan. O'sha epizodni analiz qiladigan bo'lsak, To'rayev Lochin kim? Yana u rahbarlik qilayotgan bozor kiyim-kechak bozori ekanligini, oziq-ovqat bozori emasligini, u bilan shug'ullanmasligini, bozor kiyim-kechak sotishga mo'ljallanganlik sababli uni bozorida arzonlashtiriladigan oziq-ovqat yarmarkasi tashkillashtirilmaganligini, 28 dekabr kuni o'z ishlari bilan yurgan vaqtida hokim o'rinbosari O'tkir aka bir necha marta telefon qilganligini, ertasi kuni Umid aka unga Otabek Sattoriyni uni oldiga kelganligini, o'zaro kelishib olganligini, aytganligini, Otabek bilan aloqaga chiqqanligini, Otabekka 5 million 40 ming so'm turadigan telefon so'raganligini, ushbu telefon 5 baravar qimmat turishligini, u bozorda bo'lib o'tgan voqealardan so'ng ijtimoiy tarmoqqa hech narsa qo'yilmaganligini, Sattoriyga qimmat telefon olib bera olmasligini, shu sababli ichki ishlar bo'limiga ariza qilib murojaat qilganligini, Otabekka kim hujum qilganligini bilmasligini, telefonni kim olib qo'yganligini ko'rmaganligini va uni o'sha kuni qo'lida ishlaydigan xodimlardan biri opasini suratga olganligi uchun o'sha kuni Otabek kimni nimani videoga tasvirga olganini bilmasligini, lekin Otabekdan nimani tasvirga olganini bilmasa-da qo'rqib qolganligini. Otabek Sattoriy Sherobod tuman hokimligiga kelgandan keyin ichki ishlar ariza bo'limiga ariza berganligini, Otabek bilan shundan keyin 4 marta telefonda gaplashganligini aytib ko'rgazma bergan bo'lsa-da, uning ko'rsatuvlari qanchalik haqiqatga to'g'ri kelishini tekshiradigan bo'lsak, Lochinning telefoni bilan mana Sattoriyning o'rtasidagi telefon o'rtasidagi raqamlar mana shu raqamlar o'rtasidagi hech qanaqa aloqa qayd etilmaganligini ko'rsatgan. Bu vaqtda meni hamkasbim
davletim o'sha ma'lumotni sizlarga taqdim qiladi. Haqiqatan ham o'shanaqa telefon aloqalari ikki shaxs o'rtasida bo'lmaganligi haqida. Bozor mojarolarida to'layotgan ishtirok etmagan, yuzlashtirish jarayonida to'layotgan senga satoriy telefon olib ber deb aytdim deb so'raganda, yo'q, menga Umid Panchayev uni raqamini berdi deb aytgan. Bu holat videoda aks ettirilgan, bundan tashqari to'layotgan men Otabekning videolarini ko'rib olib berdim deb ko'rsatma bergan. Shunda dastlabki tergovda ishtirok etgan advokat Shokirov sizning ishchilaringiz video o'chirganligini aytganmidi deb savol berganida, ha deb javob bergan. Satoriy bozor videosida tahdid, g'araz, pasniyatlarda qilmagan, balki arzonlashtirilgan yarmarka, aks ettirilgan holat, narx-navoning barqarorligi, oziq-ovqatning xavfsizligi rukunida bo'lgan. Ichki ishlar bo'limida o'tkazilgan tadbirda to'ray qochinga sansiy diktofoni berilgan va ovozlar yozib olingan. Qani o'sha ovozli yozuvlar? Chunki diktofonning ichidagi fayl ham yozib olingan video. Nega tergov organi buni dalil sifatida ishga qo'shmagan? Bundan tashqari guvoh Hakimov Rajab, uning sherigi Jamolov Shohjahonlarning ham bir-biriga bergan zid ko'rsatmalari mavjud jinoyat ish materiallarida mavjud. Haqiqatan ham agar telefonni tortishib qolishmaganda edi, qanday qilib Satoriyning telefonida qaror borligini bilishi, uchta videoni o'chirdim deb aytishligi, hokim ichki ishlar boshlig'i, hokim yordamchilari Sherxon kelishganda telefonni berib, ichki ishlar bo'limi boshlig'i Sherxon aka hokim va yordamchilari ishtirokida qaytarib berdim deb tergovda ko'rsatma berishgan. Aslida bu voqea bozor tashqarisida, ya'ni kamera yo'q joyda sodir bo'lgan. E'tiborlisi shuki, telefonning hozir bor va kurtkasini yirtdi deb aytgan ko'rsatma berdi. Vaholanki tergov jarayonida kurtkasi yirtilmaganligini aytgan. Ularni har xil bergan ko'rsatmalariga sabab nima? Nega bu holat bo'yicha ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'z vaqtida ushbu shaxslarni chaqirib, ularga nisbatan ma'muriy ish qo'zg'atmagan? Satoriyga yopishib uning telefonini tortib olishgan, yoqasiga tarmashib fuqarolarga ish qo'zg'atilmagan. Satoriyning telefonini ochiqchasiga tortib olib, aniqlik kiritmagan tergov bo'lim xodimlari. Satoriyning ichki ishlar bo'limi xodimlariga qilgan murojaatnomasi ko'rilib chiqilmagan. Aybdorlarga qonuniy chora ko'rilmagan. Satoriyga yetkazilgan zarar aniqlanmagan. Agar o'sha joyda ish qo'zg'atilib, qonuniy hal qilingan deydi, aybdorlarga nisbatan 166-chi moddasini jinoyat ishi qo'zg'atilgan va jinoyat ishga o'tkazilgan bo'lardi. Agar bu ishlar ichki ishlar organi, tergov organi tomonidan qonuniy hal qilinganda, hozir bu yerda to'rayotgan jabrlanuvchi emas, balki bu ishda jabrlanuvchi Otabek Satoriy bo'lishi mumkin edi. Satoriyning telefoniga yetkazilgan zarar o'chirib berilganda hozirgi vaqtda fuqaro Ko'rayev Lochinning qasdan bu o'yinni uyushtirmas edi. Satoriy tomonidan fuqaro Ko'rayev Lochinga nisbatan Satoriy hech qanday material tayyorlagan emas. Hammamizga ma'lumki, Ko'rayev kiyim kecha bozoriga rahbar. Satoriy Ko'rayev Lochinga hech qanday material tayyorlagan bo'lmasa, Ko'rayev nimadan qo'rqadi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-chi moddasining tovlamachilik, jabrlanuvchini yoqib uning yaqin qarindoshlariga zo'rlik ishlatish, mulkiga shikast yetkazish, nobud qilish, yoqib jabrlanuvchini sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish bilan bog'liq qo'rqitib o'zgani mulkini yoki mulki huquqini topshirishni, mulki manfaatdor berishni, harakatlarni sodir etishni talab qilish, o'z mulki va mulki bo'lgan huquqini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish deyilgan. Xo'sh, yuqorida ko'rsatilgan jinoyat sanksiyasida Satoriy Ko'rayev Lochinga nisbatan nima ish qilgan? Bu holatlar dastlabki tergov organlari tomonidan isbotlanmay qolgan. Qanday qilib Ko'rayev jabrlanuvchi yoki fuqaroviy dogovor bo'lishi mumkin da'vogar? Satoriy Ko'rayev Lochinga nisbatan hech qanday ma'lumotga ega bo'lmasa, uning faoliyati bo'yicha hech qanaqa tekshirish ishlari o'tkazilgan bo'lmasa, yoki video tasmalari mavjud bo'lmasa, shu holatdan kelib chiqib, bu epizod bo'yicha ichki ishlar bo'limi rahbari Satoriyning telefonini tortib olgan shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atishi kerak edi. Mana sizga haqiqat, mana sizga adolat. Dastlabki tergov ishini bir tomonlama ko'rganligini isbotidir. Ikkinchi epizod bo'yicha dastlabki tergov organi Satoriyning 20-yilning iyun oyida mana shu Termiz shahri Islom ko'chasida ko'p qavatli uylar bo'yicha Termiz Eco Express loyihasi bo'yicha rahbari Shohulatov To'lqin Termiz shahar hokimi bilan uchrashib, shahar hududida qurilish sohasidagi salbiy holatlarni videoga tasvirga olib, ma'lumotlarni internet ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib, oshkor qilishi
Bunun neticesi cevapkarlıkla tortilişi, yok ki işten boşaltışını aitip korkutup, cevaplarını tüm cüdoku, kurtarlıgın mülkünü verişke mecbur kıladığı şaraitle salıp koyup, kirkisi de video tasvirlerini internetin içtimai darmaklarda tarpatmazdı. Gevazıken, onasını İslam'ın vakit olatı. Nomge resmileştirilgen demişler, Salomatlık köçesi birinci uy. Sindisi Sator, Sitor'un nomge resmileştirilgen Salomatlık köçesi birinci A uylarının büzülüşü neticesi tuyla verilgen. 234.835.000 kurlar ibasiga şahar hududidan yangi qurilayotgan ko'p qavatli uylardan 2ta narxi 352 million so'm, 2 xonali va narxi 431 million so'mga 3 xonali uylarni rasmiylashtirib berishlikni talab qilib Eko Express loyiha BCC tomonidan Istiqlol ko'chasi 6-uy 2-chi qavatdan 2 xonali 42-chi uy 3 xonali 44-chi uylarni o'zining nomiga rasmiylashtirishga erishib ushbu 2 xonali uy Sartori tomonidan 36.817.000 so'mlik 3 xonali uy uchun 198 million 18 ming so'mlik MCJ'ga to'lov qilib oldi sotdi shartnomasida esa 42-chi uy uchun 200 million so'm Sartori to'lov qilgan summadan 163 million 183 ming so'm va 44-chi uy uchun 280 million Sartori to'lov qilgan 81.982 jami 245.165.000 so'm pulni MCJ hisobi raqamidan olgan ikkita katta xonadon uchun tovlamachi yo'li bilan to'lov qildirib shartnomada ko'rsatilmagan 304 million so'm pullarni shahar hokimi Xudoyberdiyevga to'latishga majbur qilib kelganligi aniqlanganda buning natijasida Sartori o'zining yuqoridagi holatlari bilan 165-chi moddasining 3-chi qismining avvalida ko'rsatilgan tovlamachilik ya'ni jabrlanuvchidan shu ma'lumotlarni oshkor qilish, qo'rqitish, o'zga mulk miqdoridagi mulkni yoki mulkni pulni topshirish va mulkni manfaatlarni berish yoki mulkni yuzasidagi harakatlarni sodir etishni talab qilish yoki jabrlanuvchining mulkiga bo'lgan huquqini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish deb qasddan sodir etganlikda ayblangan. Otabek Sartorini uyini buzilgan vaqtda 2007 yilning oxirida sodir bo'lgan. Lekin uy 2020 yilda bo'lgan. 2017 yilda bo'lgan bo'lsa, mana shahar hokimi bilan qurilish xodimi, ya'ni Sotirayev To'lqin bizga shu tahdid qildi, qo'rqitdi, shuni qo'rqamizdan deb aytdi. Lekin Otabek Sartori bulur yerli faoliyatini 20 yil dekabrdan boshlangan. Bu holatda quruvchi bilan hokim qanday qilib Otabekni o'sha vaqtda blogerlik qilmagan vaqti uchun bizlarga ta'sir o'tkazdi deyishi mumkin. Mana tuhmatning yolg'onlari ana shunday chiqib qolaveradi. Xo'sh ko'rib turganimizdek, bitkazilgan uyning kamchiliklari bo'lsa, bu kamchiliklarni kim bartaraf qilish kerak? Shu uyni sotgan tashkilot kamchiliklarni bartaraf qilish kerak emasmi? Shokolatov quruvchi sifatida uylarning narxi nima uchun qimmat? Bu holat bo'yicha hech qanday ma'lumot yo'q. Bu narxlarni kim qo'ygan? Agar uylarning haqiqiy narxini aniqlash uchun aqd protsentovka qilib aniqlik kiritish kerak. Uylarning narxini respublika qo'ygan, lekin viloyatga yetib kelguncha ba'zi mansabdorlar tomonidan 4 barobar ustiga narx qo'yilib kelishini yaxshi bilamiz. Na tergov jarayonida, na sud jarayonida jabrlanuvchi bo'lmagan Shokolatov uylarning narx navosi bo'yicha qonuniy hujjat taqdim qilgan emas. Agar bu holatlar tekshirilsa, endi haqiqiy jinoyatchilarni aniqlagan bo'lar edi. Dastlabki tergov organi himoyamidagi Sartoriga yana 139-3 qismining A bandlari bo'yicha va 140 moddasining 3 qismining A bandi bo'yicha haqorat bo'yicha ayb e'lon qilgan. Shu mana shu uy bo'yicha yana gapirib o'tishimda lozim topdim. Mana shu yerda hozir yana qaytib so'raganingizda qaror da'vogari sifatida ana shu To'rayev anomdan, To'lqindan nima davoyingiz bor deganingizda u kishi menga shu pulimni qaytarib bersa u kishini 265 million qaytarib beraman degan gapni aytdi. Meni himoyamdagi mana shu onasi hamda singlisi olgan shaxslar o'sha uyni o'sha 10 xonali buzilgan uyni aslisini qilib bersin. O'sha asli uyni qilib 10 xonali uyni qilib bersin, pожалуйста, uyni olsin. Biz bunga rozimiz. Rahmat. Va hech kim yo'q. Yaxshi tartib kerakmi? Davom ettiring. Marhamat. Endi jabrlanuvchi Norboyeva nasibasiga keladigan bo'lsak, sud ko'rgazmasida 220 ming
2020-25 iyun kuni uni rahbari chaqirib kimdan pora olganligini haqida so'raganligini, Norboyev hech kimdan pora olmaganligini, zapisni qo'yib berganligini, unga majburiy tartibda ariza yozib berganligini, DXX rahbarining asosiy maqsadi uni ishdan olish bo'lganligini, shundan keyin ishga tiklash haqida fuqarolik ishlari bo'yicha sudga murojaat qilganligini, DXX boshlig'i bilan zaps bo'yicha gaplashgan vaqtda rahbariga davlat bojini ikki tomon to'lash kerakligini, 1 million so'mga borib qolishligini aytganligini, Kostiyo mudirasi lavozimga ishga olishini, agar ariza yozib bermasa zapisni prokuraturaga berishini aytganligini, shundan keyin u majbur bo'lib ariza yozib berganligini, ushbu zapis bir haftada ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketganligini, DXX kadrlar bo'limi uning shaxsini tasdiqlaydigan ma'lumotlarni to'liq berganligi uchun uning shaxsiy ma'lumotlari ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketganligini, shundan so'ng fuqarolik ishlari bo'yicha sudga ishga tiklash bo'yicha ariza bilan murojaat qilganligini, sud uni ishga tiklaganligini, 7 oktyabr kuni ishga tiklash to'g'risidagi buyruq chiqqanligini, DXX xodimi ishga oktyabr kuni ishga tiklash to'g'risidagi buyruq chiqqanidan xabardor bo'lib, ishga tiklash to'g'risidagi qarorning noto'g'ri hisoblab Norboyevga nisbatan shikoyat berganligini, prokuror protest keltirganligini, ish ko'rib ishga tiklash haqidagi hal qilu qarori bekor bo'lganligini va Otabekni umuman tanimasligini, keyinchalik ijtimoiy tarmoqqa chiqqandan so'ng taniganligini, Otabek chiqargan kommentariyada uni sudda ishlagan vaqtidagi sud raisi Talqonov o'rtasidagi mojarolarni, yomon gaplarni yozishganligini, uning bir qizi, bir nafar o'g'li borligini, otasi KGBda ishlaganligini, otasi o'qimishli inson bo'lib masjidlar qurdirganligini, Norboyev hech kimdan 250 million so'm va 2 kilogram pista so'ramaganligini, Otabekning ishlaridan keyin unga jinoyat ishi qo'zg'atilganligini aytib, sudga bayonot berdi. Otabek uni to'xtovsiz Norboyevaning ustidan chiqish qilganligini ma'lum qilgan bo'lsa-da, bu holatni ijtimoiy tarmoqlarda kirib, oydinlik kiritishimiz mumkin. Shu bir muddat ichida, shundan keyin hech qanaqa Otabek Satori tomonidan unga boshqa hech qanaqa tarmoqlarda hech qanaqangi postlar chiqqan emas. Agar chiqqan bo'lsa, pozdravstvo mana sudga o'sha hujjatlarni yoki o'sha video roliklarni taqdim qilishi mumkin. Bundan tashqari sudga Norboyevning otasi KGBda ishlamaganligini tasdiqlovchi madrasa qurmaganligini tasdiqlovchi hujjatlarni hamkasbim Davletov taqdim qiladi. Norboyev hech kim bilan qonuniy nikohda bo'lmagan bu holat bo'yicha ham hujjat taqdim qilinadi. Norboyevning qilgan ishlari to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan kommentariyalarga boshqa shaxslar tomonidan qilingan chiqishlarga Otabek Satori javob bermaydi. Norboyevaning 2.5 million so'm 2 kilogram pista so'raganligini tasdiqlaydigan video tasmalar mavjud. Bu holatni hech kim inkor qila olmaydi. Men sudga bu videoni taqdim qildim. Sud tergovi tugatish jarayonida. Lekin sud bu videoni ham sud protsessiga ko'rsatishi kerak edi. Dalilni yo'q qilib bo'lmaydi. Balki kelajakda hukmdan norozi bo'lsak, bu jinoyat ishi oliy sudga taqdim qilib, oydinlik kiritishimizga to'g'ri keladi. Chunki ushbu videoda aynan Norboyevaning ovozi va o'zining kabinetdagi bo'lgan holatlar to'lig'icha yozilgan. Bundan tashqari Otabek Satoriyga qo'zg'atilgan jinoyat ishi Norboyevaning arizasi bilan qo'zg'atilgan emas, balki To'rayev Tochining arizasiga asosan qo'zg'atilgan. Davlat bojiga keladigan bo'lsak, BFMga nisbatan hisoblasak jami ikkita tarafdan olinadigan davlat boji 334 ming so'mni tashkil qiladi. Bu hujjatni tasdiqlaydigan ma'lumotni ham hamkasbim Davletov taqdim qiladi. Hurmatli sud jarayonida Norboyev to'g'ri ko'rsatib berish haqida tilxat imzo chekkan bo'lsa-da, sudga yolg'on ko'rsatma berdi. Vaholanki unga Jinoyat kodeksining 238, 240 moddalari ogohlantirilishiga qaramasdan sudni va protsess ishtirokchilarini chalg'itishga harakat qildi. Shu yuqoridagi dalillar, video tasmalar mavjud. Shundan keyin chiqib, Otabek Satoriyga dastlabki tergov organi qo'ygan ayb o'z tasdig'ini topmadi deb hisoblayman. Qabul hukmi chiqarishni lozim deb hisoblayman. Norboyeva sudda menga nisbatan haqorat tuhmat videolarini Otabek chiqargan deb aytsa-da, lekin videoni to'lig'icha ko'rish imkoniyatingiz bor, hurmatli sud janoblari. Otabekning biror joyda uni haqorat qilgan yoki tuhmat qilmaganligini guvohi bo'lasiz. Ishga tiklash bo'yicha nega Norboyeva zudlik bilan sudga ariza bilan murojaat qilmadi? Chunki DXX rahbari vafot etgandan so'ng shu fursatdan foydalanib qolish maqsadida ishga tiklanib olaman deb sudga ariza berganligi o'z isbotini topdi deb hisoblayman. Sudda Otabek Satori ishtirok etgan bo'lsa-da, tinglovchi sifatida sudda qatnashgan. Otabek sudda na prokuror, na sud, na advokat bo'lib qatnashmagan. Sudning videosida Otabek adolatli ishi ko'rildi. Barcha organ xodimlariga nisbatan o'z minnatdorchiligini bildirgan.
Sattori, Norboy bana hiç kaysi içtimai tarmaklarda haqoratli sözler yani tuhmat gaplarını tarqatmagan. Agar tarqatgan bo'lsa Norboyeva onu taqdim qilgan bo'lardi. Sudga qo'shimcha so'ragan Norboyeva sud jarayonida bir dona disk taqdim qildi. Shu diskda nima bor? Biz uchun qorong'i. Sud bu diskni sud muzokarasiga o'tmasdan turib ko'rsatish kerak edi. Bu holat ham aniqlanmasdan va bu bo'lib qolmoqda. Norboyevaning keltirgan barcha vaqtlari tasdiqlanishi mumkin emas. Chunki uning o'z kabinetida aytgan gaplari bo'yicha video roliklarda o'z aksini topgan. Bu inkor qilib bo'lmaydigan va maqbul dalillar kategoriyasiga kiradi. Norboyeva haq bo'lgan deydi, hozir ishga tiklangan bo'lardi. Men bu holatlar bo'yicha Satori tomonidan Norboyevaning shaxsiga tegadigan yoki uni sharmanda qiladigan darajada qasdi bo'lmagan. Faqat ushbu jabrlanuvchilarning iltimosiga ko'ra barcha holatlar o'rganilib, keyin ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilgan. Dastlabki tergov organi tomonidan qo'yilgan ayb o'z tasdig'ini topmaganligi uchun yuqorida ko'rsatilgan modellar bilan uning aybidan chiqarishingizni so'rayman. Mana gazetalarda ham chiqib yotibdi. Men pora olmayman deb mana aynan mana shunaqa hajga chiqqan mana biz huquqiy organi xodimlari aslida juda halol ishlaymiz. Ko'pchilik bizga ayniqsa mudiraga ma'ruza deb o'ylashadi. Yo'q, adashasiz. Eng og'ir ish bizniki. Kuniga o'nlab odamni qabul qilishimizga to'g'ri keladi. Bu darqoqdan qanchalik odamlarning farzandi ismli bo'lib ketishadi. Yana qanchasini nikohdan o'tkazib haq-huquqini qilib beramiz. Bu ishlar o'zimizdan bo'lmaydi-da, deb mana shunaqa qora to'g'risida to'lig'icha mana shu normal haqida yozilgan. Mana buni ham sudga taqdim qilamiz. Yana shu jinoyat ishi haqiqatan ham hozirgi paytda Denov tumani tomonidan biz zapros qilgan edik, javob qaytib oldik. Hozir shu hamkasbim davlat deb taqdim qiladi. Unga nisbatan yana Norboyeva jinoyat ishi qo'zg'atilganligi haqida. Dastlabki tergov organi shuncha tuhmatdan iborat ayblovlarni qo'yishni davom ettirib, Satoriyga yana O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165-chi moddasining 2-chi qismining avvalini ayb qo'yib, tergov harakatlarini olib borgan. 20 noyabr oyida Termiz shahar gaz ta'minoti bo'limida suyultirilgan gaz xizmati boshlig'i bilan ishlovchi qo'shimcha ta'minlash shaharning Guliston mahallasiga suyultirilgan gaz ballonlarini aholiga 22.200 so'mdan tarqatilishi kerak bo'lsa-da, lekin gaz xodimlari fuqarolardan 23.000 so'mdan olib, ularga 600 so'm qaytimni bermasdan kelayotgan holatni video tasvirga olib, ularning xalqning haqqiga xiyonatini ochiqlab, ijtimoiy tarmoqlarga tashlagan. Bu holatdan qo'rqib gaz xodimlari ishdan bo'shatilishini, qamalib ketishlaridan qo'rqib, jabrlanuvchini o'z mulkini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'ygan deb, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatmaslik evaziga 1.5 million so'm pul berishni talab qilgan deb, tovlamachilik yo'li bilan hamda ko'chirib talab qilgan pulni bera olmaganligi sababli Satori 20-12 dekabr kuni o'zi administrator bo'lib internetning ijtimoiy tarmoqlari Telegram, Facebook tarmoqlariga kanallari orqali video tasvirlarini tarqatib yuborgan deb unga nisbatan noto'g'ri ayb qo'yib, tergov harakatlari olib borilgan. Ya'ni tovlamachilik 165-chi moddasining 2-chi qismining A bo'limi bo'yicha qo'yilgan aybda sudda so'ralgan jabrlanuvchi Ko'charov To'xtamish Termiz shahar gaz bo'limining suyultirilgan gaz bo'limi boshlig'i sifatida 20 yil noyabr oyida Guliston mahallasi aholisiga va hokimiyatga aholiga svet va gaz yetkazib berish bo'yicha ariza va murojaat qilishganligini, hokimiyat vakillari Guliston mahallasiga chaqirilganligini, u yerga borganda Otabek ham bo'lganligini, havo sovuq bo'lganligi uchun ham narx navolarni ko'tarilganligi, gaz balonlari 22.400 so'mdan yetkazib berilishligini, aholi tomonidan 23.000 sotib olinayotganligini, 600 so'm qaytim bermasdan xalqning pulini aldab olayotganligini, u yerda suhbat bo'lib o'tganda Otabekdan ijtimoiy tarmoqqa chiqarmaslikni so'rab, iltimos qilib, kamchilikni o'zimiz bartaraf etamiz deganlarida, agarda video chiqsa, rahbarlardan gap eshitishini, shundan so'ng Otabek ulardan 1.5 million so'm pul so'raganligini, ular shuncha pulni to'la olmasligini, Otabek bu holatni ijtimoiy tarmoqqa yoritgandan keyin ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilganligini, Otabekning 1.5 million so'm so'raganligini hech kim bilmasligini bildirib ko'rgazma berishdi. Tovlamachilik deb yana sanksiyasini aytib o'tirmayman. Yana jabrlanuvchi Ko'charov qaysi dalillar bilan isbotlaydi? Ko'charov ichki ishlar bo'limiga Otabek qamoqqa olingandan keyin 21 yil 2 fevralda murojaat qilgan. Nega Ko'charov 21 yil noyabr oyida ichki ishlar
Böyle bir müracaat kılmadı. Onun tergov jarayonida ham bergan ko'rsatuvlarda hech qanday dalil bilan isbotlab bera olmagan. Jinoyat ish materiallarida Satorining aybini tasdiqlaydigan birorta ma'lumot yo'q. Ko'charov Otabekka tuhmat qilganligi o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Ko'charovda imkoniyat bor edi bu. O'sha voqeadan so'ng ichki ishlar bo'limiga murojaat qilishgan. U nimani kutdi? Jabrlanuvchini ko'rgazmalarda yolg'on gapirib, Otabekka tuhmat qilib qamatish uchun o'ylab topilgan holat deb hisoblayman. Va Otabek Satorining aybidan shu 165-chi moddasining 2-chi qismining A bandi chiqarilishini lozim deb so'rayman. Jabrlanuvchi ko'charning barcha shubhali ko'rgazmalari isbotini topmagan holda aybdorlikka oid barcha shubhalar ularning bartaraf qilish imkoniyati bo'lmasa sudlanuvchining foydasiga hal bo'lishi kerak. Dastlabki tergov organi Otabek Satoriyga nisbatan navbatdagi aybni qo'yib, Satoriyga nisbatan og'ir jazo olishi uchun hech bir isbotlarsiz ayb qo'yib kelgan. Jumladan 20 yilning dekabr oyida hudud gaz ta'minot AC Surxondaryo viloyat filialining shahar va tuman bo'limlaridagi aholiga gaz va balonlar tarqatilishi va boshqa salbiy holatlar yuzasidan tayyorlangan video roliklarni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib oshkor qilishi, buning natijasi esa javobgarlikka tortilishi, ishdan bo'shatilishini aytib qo'rqitib, jabrlanuvchini o'z mulkini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish, video tasvirlari internetning boshqa tarmoqlarga tarqatmaslik evaziga 10,000 AQSh dollari berishni talab qilgan va tovlamachilik yo'li bilan talab etilgan mablag'ni u turtib bera olmaganligi sababli Satori tomonidan 20 yil 11 dekabr kunidagi boshlab doim ravishda o'zi administrator bo'lgan internetning ijtimoiy tarmoqlari Telegram, Facebook va shunga o'xshash orqali hudud gaz ta'minot AC Surxondaryo viloyat shahar va tumanlardagi aholiga gaz balonlar tarqatishi va boshqa salbiy holatlar yuzasidan tayyorlangan video roliklarni tarqatib kelganligi aniqlangan deb ayb qo'yilgan. Bu epizodda ham xuddi ko'char epizodiga o'xshash holat bo'lib hisoblanadi. Agar Otabek shu 10 ming dollarini talab qilgan bo'lsa, nega o'sha vaqtning o'zida bu janob Turdiyev o'tkir hamda ichki ishlar bo'limiga murojaat qilmadi? U bilan gaplashishini, Hasan aka Satoriydan roliklarni berishini, keyin bozorda oldida kutib turganligini, Hasan uni oldiga kelib Otabekka 10 ming AQSh dollari so'rayotganligini aytganligini, Otabek Hasan akaga uchrashtirib, Hasan aka holatini aytganligini, Otabek 10 ming AQSh dollari salfetkaga yozib ko'rsatganligini, Otabek pulni kattangiz olib kelsin deb aytganligini, bu holat yuzasidan boshliqqa 10 ming AQSh dollari haqida aytishmaganligini, boshqa rasmiy munosabat bildiramiz deb aytib, shundan keyin Otabek boshqa tumanlardagi ahvolni yoritganligini, keyin Otabek Satorini izlashganligini, izlashib topa olishmaganligini va video rolik Otabek tomonidan chiqarilgan video roliklar bo'yicha hech qanday raddiya bergan emasligini guvoh tarqasida so'ralgan payonot Hasan unga o'xshash yana ko'rsatuvlar berganligini, mashina ichida pul so'raganligini, o'tkir bilan Otabek asl pul bergonida uchrashib, bu holatni isbotlaydigan hech qanday dalil va asosli hujjatlar yo'qligini, 10 ming dollar so'raganlik holatini yana salfetkaga yozganligini, ruchka bilanmi qalamlarida yozganligini eslolmasligini haqida ko'rgazma berdi. Agar haqiqatan ham o'sha salfetkaga yo'q narsani yozib bergan bo'lsa, o'sha video rolik bo'lishi kerak edi yoki o'sha tashlab yuborgan o'sha salfetkani ishga dalil sifatida qo'shish kerak edi. Lekin bu hujjatlar ham jinoyat ish materiallaridan emas. Raddiya beramiz degani bilan bu haqda raddiya bermaganligini, o'sha vaqtning o'zida nega janob ichki ishlar bo'limiga murojaat qilmaganligi sababi nima? Shu jinoyat ishi bo'yicha jabrlanuvchi deb topilgan shaxslarning birontasi o'z vaqtida ichki ishlar bo'limiga yoki prokuraturaga murojaat qilishmagan. Hammasi Otabek Satori qamoqqa olinib, tergov organi chaqirilgandan so'ng o'sha joyda ariza yozdirib, prokuratura xodimlari olishgan. Bu holatni aniqlash qiyin emas. Bitta holat bilan isbotlash mumkin. Ariza bilan murojaat qilgan shaxslarning hammasi Otabek qamalgandan so'ng rasmiylashtirilganligidan dalolat beradi. Yana qayd qilingan sana yilni ko'rsangiz bo'ldi, bunga amin bo'lasiz. Ushbu ariza va hujjatlar oynadik jinoyat ishida isbotlanib turibdi. Sud majlisida so'ralgan jabrlanuvchi Turdiyev o'tkir 20 yil noyabr oyining oxirlarida Temiz shahrida joylashgan matbuot anjumanlari zalida shahar gaz boshqarmasi aholiga gaz yetkazib berish bo'yicha tadbir o'tkazilib, o'sha yig'ilishda Otabek Satori ham ishtirok etganligini, Otabek tabiiy gazning bosimi nima uchun past ekanligini haqida murojaat qilgan. To'ropa yonuvchi quruq gap bilan xalqni aldayotganini sezgan Otabek qonoqmasdan yig'ilishdan chiqib ketgan.
2 kundan so'ng ushbu holatlar bo'yicha aniqlangan kamchiliklar ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketgan. Satorini tinchitish uchun bir necha marta izlab yaqinlashmoqchi bo'lishganida Otabek haydovchi bo'lib ishlagan Hasan aka degan shaxs yana qish oyining sovuq kelganligini, kelishi natijasida gaz masalasi va svet holati har kuni muammoga aylanganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Qo'sh shu og'ir sharoitda xalq qiynalgan bir vaqtda shu ko'charib turdiyiblar xalq uchun nima qilishdi? Havoning sovuq kelishi, epidemiyaning bir yildan oshib cho'zilishi, narx-navoning ko'tarilishi vaqtida ular xalqning oxirgi pulini o'zlashtirib milliardlab pul qilishdi. Nega shu tergov harakatlarini olib borgan prokuratura ularning qilgan jinoyatlarini fosh qilib jinoiy javobgarlikka tortishmadi? Chunki ular Otabekka o'xshab yolg'iz emasdilar. Ularni himoya qilib mansabdor shaxs hokimlar himoya qilishgani uchun javobgarlikdan qutulib, xalqning dardini olib chiqib, xalqqa xizmat qilganlar barcha ijtimoiy tarmoqlardagi Satorining chiqargan videolari tasdiqlaydi, xalq biladi. Nega shu ish bo'yicha hattoki bitta oddiy fuqaro Satoriga nisbatan e'tiroz bildirmagan? E'tiroz faqat mansabdor shaxslar tomonidan bo'ldi. Otabekning oyog'ini qirqish uchun Satorini yo'q qilishni istagan falon-falon qazo-qazolar emasmi? Bu holat bo'yicha Satoriga qo'yilgan ayb o'z tasdig'ini topmadi. Balki bu jinoyat qilgan shaxslar e'zozlanib, xalq dardi bilan yongan Otabek esa aybdor bo'lib qoldi. Dastlabki tergov organi yana Otabek Satoriga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-chi moddasining 2-chi qismining avvalgi bilan ayb e'lon qilib, 20-yil 21 dekabr kuni soat 11:00 viloyat hudud gaz Dino tuman bo'limi haydovchisi Xudoy bo'lib Ashur tumanining Shahrinar mahallasi aholisiga suyultirilgan gaz balonlarini tarqatishda ketayotganligini ko'rib, uni to'xtatib, ish faoliyatidagi kamchiliklarni aniqlab, gaz balonlarini o'lchaydigan tarozi hamda tuman bo'limining shlangar ta'minotchisi xodimisiz yurganligi holati bo'yicha video tasvirga olib, salbiy ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib, oshkor qilishi va uni javobgarlikka tortish, ishdan haydalishini aytib qo'rqitib, video tasvirlarni internet tarmoqlarga tarqatmaslik evaziga 200 AQSh dollari talab qilganda, Xudoyqul ushbu pulni bera olmasligi sababli 22 dekabr 20 yil Satori o'zi va administrator bo'lgan internet tarmog'iga video tasvirlarni tarqatib yuborgan. Sud majlisida jabrlanuvchi tarafdan so'ralgan Xudoyqul Ashur o'z ko'rsatuvida haydovchi bo'lib ishlashligini, 20 yil 21 dekabr kuni Nexia rusumli mashina ularni burilishda siqib to'xtatganligini, ular shu vaqtda tumanning Shahrinam mahallasi aholisiga suyultirilgan gaz balonlarini tarqatishga ketayotgan vaqtda mashinadan 2 kishi tushib kelganligini, ulardan biri o'zini Otabek Satoriy deb tanishtirganligini, ikkinchisi Farhod deb tanishtirganligini, unga do'q ko'pisa qilib balonni qanchadan sotayotganligini, tarozini bor yo'qligini, keyin gaz balonlar bilan mashinani hujjatni so'raganligini va videoga olganligini, keyin tarmoqqa chiqarmaslik uchun 200 AQSh dollari so'raganligini va u bu to'g'risida Pirnazar G'iyos akaga aytganligini, pul topib bera olmaganligini, uyiga kelgandan keyin mazasi qochganligini, keyin 2 kundan so'ng kasalxonaga yotganligini, u kasalxonaga borgan vaqtda Otabek Satoriy videosidan keyin shunday holatga tushib qolgandan keyin, lekin uning oldiga ichki ishlar bo'limi xodimlari kelmaganligini, Otabek qamalgandan so'ng ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilganligini aytib ko'rgazma bergan bo'lsa-da, shu voqea bo'yicha video tasvir mavjud. Video tasvirda hammasi aniq qilib ko'rsatilgan. Jabrlanuvchiga Satoriy aka deb yaxshi muomala qilganligi, aka qayerga boryapsizlar, hujjatlaringizni ko'rsatasizlarmi deb juda yaxshi munosabatda gaplashganligini video tasvir isbotlab beradi. 200 AQSh dollari haqida umuman gap bo'lgan emas. Shaxsan ushbu videoni men boshdan oxirigacha ko'rdim. Hech qanday tortishuv yoki tazyiq qo'pol muomala bo'lgan emas. Bundan tashqari jabrlanuvchi kasalxonaga borganda o'z sezi bilan mazasi yo'qligini aytgan. Unga biror kishiga ta'zir o'tkazib qo'rqitganligi uchun shu ahvolga tushdim deb hattoki uni tekshirgan vrachga ham aytgan emas. Bu haqda kasallik tarixidan ko'chirmani taqdim qilamiz. Tergov organi uning haqiqatan ham kasal bo'lganlik holatini tekshirmagan yoki kasalligi bo'yicha ekspertiza tayinlagan emas. Jabrlanuvchi Otabek mendan 200 dollar so'radi deb aytgan bo'lsa-da, bu holatni uning sherigi Salimov eshitgan emas.
ular nima haqda gaplashganini ham bilmaydi deb ko'rgazmay berdim. Ish bo'yicha jabrlanuvchi deb topilgan Xudoy qo'li Otabekka tuhmat qilib qutulish uchun shu harakatni qilgan. Nega agar Otabek Satoriyev undan pul talab qilgan bo'lsa, o'z vaqtida ichki ishlar bo'limiga yoki prokuratura organiga murojaat qilib bormagan. Bu holat ham o'z isbotini topmagan. Chunki ishga aloqador dalil yoki zaks mavjud emas. Faqat quruq gap xolos. Otabekka tuhmat qilganligi uchun bu shaxslar javob berishlari kerak. Bunday tuhmatlar bilan hech bir dalillarsiz aytilgan tuhmatlar nomaqbul dalil deb hisoblanadi. Shuning uchun Otabekning aybidan bu epizodni ham olib tashlash lozim bo'ladi. Himoyamdagi Satoriyga nisbatan bu modda bo'yicha ham oqlab hukm chiqarishingizni so'rayman. Dastlabki tergov organi 21 yil 19 yanvar kunidagi hudud gaz Ajboyson tuman bo'limi haydovchisi Qursan Zokirjon Chenozor mahallasi aholisiga gaz balonlarini tarqatgan vaqtda ularni taroziga o'lchamasdan aholiga 22400 so'mdan tarqatilishi kerak bo'lsa-da, lekin 23000dan aholiga pullarni olib 600 so'm qaytimini qaytarmasdan kelmoqda. Degan shart bilan video tasvirga olib, salbiy ma'lumotlarni internetning ijtimoiy tarmoqlariga joylashtirib, oshkor qilishi buning natijasida javobgarlikka tortilishi va ishdan haydalishni aytib qo'rqitib, ushbu video tasvirni internetning ijtimoiy tarmoqlariga tarqatmaslik evaziga unga 200 AQSh dollari berishni talab qilgan. Biroq Xursand Tolmachil bilan talab etilgan pullarni bera olmaganligi sababli Satoriy o'zi do'kondagi jinoiy harakatlari bilan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165-2 qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatdan qilgan degan ayb qo'yilgan. Sud jarayonida so'ralgan jabrlanuvchi tarafida so'roq qilingan Xursand o'zining ko'rgazmasida 21 yanvar oyida gaz balonlarini tarqatish uchun yo'lga chiqqanida mashinadan tushgan vaqtida qo'lida telefon bilan blogerman deb Otabek Satoriy kelganligini, tarozini so'raganligini, tarozini tushirgandan so'ng necha puldan olyapsizlar deb aholidan so'raganligini, 22400 so'mdan sotayotganligini aytganligini, bitta gaz balonni taroziga o'lchab ko'rishganda balonlar har xil og'irlikda bo'lishligini, Boysun tuman gazda haydovchi ekanligini, Otabekning telefon raqamini tashlab ketganligini, Otabekni qamalgandan keyin viloyat ichki ishlar bo'limiga ariza yozib borganligini, arizani Alimbek tuman yozganligini, ariza bergan kuni o'sha kuni yo'q so'roq qilinganligini va Otabekka 200 AQSh dollari so'raganligini, Otabekka tuhmat qilmaganligini bildirib ko'rsatma berdi. Dastlabki tergov jarayonida jabrlanuvchining bergan ko'rsatmasidan boshqa hech qanday dalil yo'q. Na yozma hujja, na zvukozapis, na video kamera tushirilgan. Quruq gap xolos. Lekin hech bir dalilsiz, isbotsiz inson qamalib ketaversa, yer yuzida bitta inson qolmaydi. Dastlabki tergov organi yana tergov harakatlarini davom ettirib, unga nisbatan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 139 moddasining 3 qismining E bandi bilan ayb e'lon qilingan. Sud majlisida so'ralgan guvoh Ahmedova Surxondaryo viloyati onkologiya dispanser xodimlari bilan ishlash mutaxassisligi bo'yicha ishlashligini, 2018 yil shu dispanserga boshqa rahbar kelganligini, 2018 yil 1 noyabr kuni sababsiz ishdan bo'shatilganligini, ishdan bo'shatilgandan so'ng sudga da'vo arizasi bilan murojaat qilganligini, ishga tiklanganligini, keyinchalik unga Ravshanova va boshqalar tomonidan uning ustidan asossiz tuhmat arizalari yozishganligini, yozilgan arizalar prokuratura tomonidan tekshirilganligini va uning aybi o'z isbotini topmaganligi uchun bu ishini davom ettirganligini, shundan keyin Ravshanova yana yo'q qilish uchun unga nisbatan Satoriyni jalb qilib ruxsatsiz xonalarni videoga oldirganligini, ukajon ertaga bu harakatingiz uchun javob berib qolmang deb aytganligini, onasi vafot etgandan so'ng 2 kundan so'ng 3 joyga borsa sharmanda qiladigan videolar chiqarilganligini, keyin Otabekka telefon qilib noto'g'ri video chiqarganligini, Ravshanova Satoriyga haqqini berganligini, oradan 2 kun o'tgandan so'ng ishxonada tushlik qilib turgan vaqtda Otabek zaborni buzib kirganligini, uning orqasidan vrach va qarovullar kelib qolishganligini, karantin vaqtida choy ichib o'tirgan vrachlarni videoga olib tarqatganligi uchun vrachlar 5-7 milliondan jarima to'lashligini aytib ko'rgazma bergan. Otabek kimni nima deb haqorat qilgan va aynan kimni familiyasi, ismi shu shaxsning degan savollarga javob bera olmaganligini, sudni chalg'itishga harakat qilganligini o'zining ko'rsatuvlarini isbotlab berdi. Satoriy 20 yil oyida videoni chiqarganligini bildirdi. Lekin nima uchun 19 yil Satoriyning qaysi harakatiga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan? Bu haqda jinoyat ish materiallarida hech qanday isbotlaydigan holatlar va dalillar mavjud emas.
Belki bu masala cevaplamışının özü ayıptağlıgıdır. Bundan taşkara Ahmedova, onkologiya markazı raporlarına asasız ayıptak bulmak kılgen Ahmedova, hazırgi halatı kimde ayıplamakça. Otabek intervjuni chiqarishda oldin murojaatchilarning arizasini olgan va ularga video olgan, ularni videoga tushirgan. Bu holat esa ish bo'yicha jinoyat sababini bermagan. Otabek ushbu videoda hech kimga turmoq qilmagan va bu haqda videoda gapirmagan. Agar gapirgan bo'lsa, qani isbotlab bersin yoki dalil video taqdim qilsin. Bundan tashqari kasalxona rahbariyatiga kelsak, ayni pandemiya davrida reanimatsiya xonasida bazm o'tkazishgan. Agar Otabek Milliy gvardiyani chaqirmaganda bu holatni isbotlab bera olmasdi. Shu Milliy gvardiya bilan birga ichkariga kirgan, hech qanday zaborni buzgan emas, buzganda qani dalil, qani isbot. Hech narsa yo'q, quruq yolg'on ko'rsatuvdan boshqa jinoyat ish materiallarida hech qanday isbotlaydigan hujjatlar mavjud emas. Shu yuqoridagi holatlardan kelib chiqib, Otabek Satoyevga qo'yilgan ayb asossiz va dalillarsiz, hujjatlarsiz Otabekni ayblash adolatga to'g'ri keladimi? Va unga qo'yilgan ayblov isbotini sudga topgan emas. Shunga ko'ra bu epizod bo'yicha ham oqlov hukmi chiqishini lozim deb hisoblayman. Xo'sh, shu tergov jarayonida jabrlanuvchining hamda jinoyatni tekshirdimi? Har bir qolonni qancha foyda ko'rgan? Bu harom topgan pullarni kim bilan o'zlashtirib o'z ehtiyojlariga ishlatilgan? Tergov bu yo'nalishda kimning jinoyatlarini aslida yashirib, aybsiz Otabekni jinoiy javobgarlikka tortish emasmi? Mana shunaqangi yolg'on ko'rsatmalar bo'yicha 8 ta jinoyat holatini sodir qilgan deb Otabekka kim shaxsan va kimning iltimosi bilan prokuratura ish ko'rgan? Balki prokuratura xodimlari bu jinoyat ishini qo'zg'atganligi uchun juda katta manfaatdor bo'lganmi? Birinchidan, nega tergov xodimi xalqning haqqidan urib qolgan qaroqor gaz xodimlarini jinoiy javobgarlikka tortmadi? Ikkinchidan, nega bironta oddiy xalq gaz masalasi bo'yicha guvoh tariqasida so'ralmagan? Uchinchidan, nega tergov organi Otabek Satoriyev tomonidan qilingan yaxshi savobli ishlarini ko'rsatib o'tmagan? Vaholanki Otabek Satoriyev xalq manfaati uchun gaz, svet, og'ir sharoitlarga tushgan yolg'iz onalarga qanchalik yordam berganligini xalq biladi. Davlat mulkini talon-taroj qilayotgan hokimlar va mansabdor shaxslarga qachon qonunimiz ishlaydi? Nega mana shu jinoyat ishida gaz rahbarlari, Termiz shahar hokimi, bozor rahbariyati qanchalik taroj qilmasin? Rahbarlari qilganligini butun Surxondaryo xalqi biladi. Lekin prokuratura nega jim? Nega degan savol tug'iladi. Xalq yana qancha qiynalishi kerak? Tergov organi birorta maqbul dalillarsiz Otabekni jinoiy javobgar qilgan. Lekin shu ishda jabrlanuvchi bo'lgan shaxslar, xalq, davlat mulkini talon-taroj qilgan bu muttasiddi rahbarlar qachon qonun oldida javob beradi? Xulosa qilib, ushbu dastlabki tergov organi tomonidan to'plangan hujjatlar Otabekni qasddan qamatish maqsadida qilinganligini isbotladi. Sud va tergov harakatlari bir tomonlama bo'lganligini, adolatsizlik bo'lganini bemalol ayta olaman. Shubhaliligi shundaki, ish bo'yicha hamma jabrlanuvchilar o'zlarining prokuraturaga ariza bilan murojaat qilmaganlar. Hammasini tergov organi tashkillashtirib, ularni chaqirib olib, ariza yozgan. Bitta fakt bormi? Otabekni qamamasdan oldin ariza yozgan jabrlanuvchilar albatta yo'q. Chunki ularning hammasi uyushgan jinoyatchilardir. Shuning uchun ham ariza bilan murojaat qila olmaganlar. Hurmatli sud janoblari, mana bir necha daqiqadan keyin sudlanishi Otabekning taqdirini hal qilish uchun maslahat uyiga kirasiz. O'ylaymanki, siz odilona ko'rib adolatli hukm chiqarasiz. Agar siz adolatli hukm chiqarsangiz, O'zbekiston tarixiga muhrlanib, yaxshi inson sifatida gavdalanasiz. Otabekni o'z ota-onasi va oilasiga qaytarasiz va oqlov hukmingizni chiqarasiz deb o'ylayman. Otabek Satoriyevning qamalishi yuzasidan nafaqat mahalliy aholining, balki butun O'zbekiston fuqarolarining ijtimoiy tarmoqlarda norozilik harakatlari bildirayotganini misol qilishimiz mumkin. Bundan tashqari, Qiziriqdagi klaster va fermerlar bilan mojarosi, Termiz shahar hokimi Xudoyberdining katta harakatlari bo'layotgan noroziliklar, Denov tumanidagi bozorlarning buzilishi jarayonlari, viloyatdagi aholining e'tirozlari bo'lmoqda. Otabek Satoriyev bloger, u o'zi to'plagan yoki tayyorlagan, ammo qonunan taqiqlanmagan yoki kimningdir shaxsiy hayotini izdan chiqarishi va intim holatlari bilan bog'liqligi bo'lmagan. Aksincha, jamiyat e'tiborini jalb etgan, ijtimoiy hayot rivojini ta'minlovchi har qanday ma'lumotlar va materiallardan foydalanish yoki manfaat ko'rishi qonunga zid bo'lishi mumkinmi? Hokim va tadbirkor hamda ehtiyot mudirasi va bozor ma'muriyati o'z ish faoliyatidagi kamchiliklari va kirdikorlari to'g'risida blogerda bo'lgan ma'lumot
va materiallar keng jamoatchilikka tarqalib, davlat nazorat organlari e'tiboriga tushishidan qo'rqgan bo'lsalar, demak qandaydir ayblari bo'lganligidan dalolat bo'lgan. Jabrlanuvchi deb ko'rsatilayotgan mantiqsiz da'vogarlar o'zlarining faoliyatlaridagi kamchiliklar va kirdikorlarni oshkor bo'lishidan qo'rqib, blogerga manfaatli kelishuv taklif qilganliklaricha yoki o'z haq-huquq manfaatini talab qilgan bu bloger Otabek Satorik ularga tazyiq o'tkazdi degani emas-ku. Muzokaramning oxirini shu ijtimoiy tarmoqlarga jurnalistlar tomonidan bir she'r yozgan do'stimizning she'ri bilan tugatmoqchiman. Minglab odam bosib ketdi sud zalini. Haqni aytgan er o'g'lonni qutqaringlar. Adolatni qazo qozi tenglang haq arzini. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Qani ota onasini botir she'r o'g'li. Yo'lin kutar yosh go'dagi aziz yori. Yurtim degan yurt boshimning blogeri. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Kim ham bilar ancha azob tortganini, to'rt devorning ichida zor yotganini, aybi nima, haqiqatni aytganimi, Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Jah qiynalib ketdi shu bola sho'rlik, dum bosdimi ajdarqoqaga etib ko'rlik, yoshligi bor qalbida ozroq g'o'llik, Otabekni ozodlikka chiqaringlar. U tufayli olis joyga gaz borsa, toshliq yo'lga ko'rsatsa so'rab asfalt borsa, hokim ishin jurnalist eplay olsa, Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Otasini qarang qanday oddiy odam. Bir xoksor o'zbek ona ham. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. O'z jonini o'tga soldi sizni biz uchun. Haqiqatdan sozin chaldi sizni biz uchun. Kuydi yana vatan uchun, hammamiz uchun. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Butun dunyo qarab turar holimizga. Kurak bo'lib turaylik tik borimizga. Befarq bo'lib qolmaylik mart bolamizga. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. O'sayotgan yosh avlodning tayanchimiz, yurt boshimiz bizga ishongan suyanchimiz. Xatolarsa bo'lsa, kechib kechiringlar. Otabekni ozodlikka chiqaringlar. Mana shunga o'xshagan she'rlar va maqollar yozilib kasbim Saodatxon, menga nisbatan ham advokatim Davletovga nisbatan xususiy ajrim chiqarish to'g'risida sizga o'zini taklifini kiritdi. O'ylayman, bu O'zbekiston Konstitutsiyasi bo'yicha har bir fuqaro o'zining mustaqil so'z erkinligiga ega. Men ham o'zimni masalan o'sha blogerlarga, jurnalistga bergan intervyuimda o'zimning mustaqil fikrimni bayon qilganman. Men hech kimdan qo'rqmayman. Men bitta Allohdan qo'rqaman. Tamam, başka hiç kimden korkmuyor. Olsa işini oladı, çünkü beni canımda olmaydı. Lekin insan adaletle buluşuyor. Ben hoş adalet değil, ben doyum yongen ben, kuyuyen ben. Nasıl halkın yılında 45 yıl hizmet kılıyım ben. Kılgenim bu özünüzde havalı. Bana yeni bana şu video rolümüzde eğer lazım topsanız, bana şu Norboy ve Blank Urkasır gel, bana şu sözleşiğini halka koyuyorsanız. Yaşı, cipket ala bu üçü, hazır koşun görüntü, bu üçü yaşınlarsız, tamam siz. Tanım kılıp köçürüp alıştık o. Köçürüp alışken olsa bu oldu. Yavaşça sok. Mücakara izle. Tamamladınız mı? Ha? Tamamladınız mı? Yakınladınız mı? Mücakara izle. Tanım kılasın. Bir hemen bana bir tanım kılama. Reisin getirdik. O zaman hücretler müpşu kılar değil de. Bana gazetelerde çıkanlar hemen. Bu ne? Bu ne? Bu şu tanım kılasın. Sud hayatı 10 dakika tanım seni okuladı. Karantin kaydaları yere yoklar, konuları da şamanla çıkışmasın. Evet. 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 Evet.